بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن الكريم قصلاردن عبرتلر درسدن bugün senemiz 5. sentyabr 2019 yıl. Yusuf Aleyhisselam kıssalarını yakunluğa kildik. İnşallah bugün bu mavzunu yakunlaşık hareket kılamız. Tohtagen cayımız Yusuf Aleyhisselam akaları, atalarına Allah'ta nimetlerini isletip bundan şükrana kılıç kireyliğini islettiler. Şundan ki ise dua kıldılar. Tevaffani muslimen ve alhiqni bis salihin deyip dua kıldılar. Ey Rabbim beni Müslüman halde vefat ettirgin ve salihlerge beni koşgin dediler. Allah Teala aytadı Yusuf Aleyhisselam tiliden Rabbi qad ataytani minel mulk ve allamtani min ta'vilil ahadis fatiras semavati vel ard ente veliyyi fid dunya vel ahira tevaffani muslimen ve alhiqni bis salihin. Ey Rabbim menge mülk saltanatdan bir nasibe ato etting. Oyatga qaraylik. Mülkni berdingmi yoki mülk saltanatdan deyaptimi? Minal mülk deyapti. Ataytanil mülk emas. Minal mülk. Bu nima degani? Yusuf Aleyhisselam çünkü Mısır'da to'liqonli ravishda Mısır hokimi emas edilar. Mısır hukmidan qisman u kishiga tasarruf berilgandi. Mana shuni hozir Yusuf Aleyhisselam hattoki rioya qilib gapiryaptilar. Ya'ni gohidaligi mana o'zimizni hokimlarda ko'ryapmiz-ku, o'zicha bitta qishloqni, tumanini yoki bir viloyatni hokimi bo'lsa, o'zini dunyo podshohidek tutadi. Go'yo undan katta odam yo'qdek. Bor, xohlagan odamingga ayt deydi. Xohlasang bor prezidentga ayt, xohlasang undan kattasiga ayt, hattoki eshityapmiz, bor xudoga arz qil kerak bo'lsa deyapti. Bitta bir viloyatchani yoki tumanchani hokimi bo'lsa, butun olamni mulki o'ziga berilgandek tutadi o'zini, mutakabbirlik qilib. Yusuf Aleyhisselam mana shu yerda duolarida ey Robbim menga mulk berding deb, ya'ni kerak bo'lsa Allohga duo qilishdi ham kattakonlik qilganlari yo'q. Nima u mulk? Mulkdan bir nasiba u. Katta bir butun dunyoni podshohi bo'lib ketganlari yo'q baribir. To'g'ri, xohlagan gapini qila olyapti Misrda, lekin tavozu bilan gapirish kerak odam shunday. Ey Robbim, menga mulk saltanatdan bir nasiba ato etding deb gapiryaptilar mana. Hattoki Allohga duo qilganda. Endi bandalarga batariqa alo unaqangi podshoh bo'lib kattariq qilmaganliklaridan deraydi bu. Robbi qod ataytani minal mulk. Ey Robbim, menga saltanatdan mana bir nasiba berding deyaptilar. Va allamtani min ta'vilil ahadis. Hodisalar ta'vilini menga ta'lim berding. Mana bu qarang, demak, o'sha kishini mulk berilganligini sababini zikr qilyaptilar. Nima uchun u kishiga saltanat keldi, sabab nima bo'ldi shunga? Sabrlari, taqvolari to'g'ri. Lekin shunga sabab o'sha sabr qila olishliklariga ham sabab u kishini hodisalar ta'vilini bilganliklari. Mana shu narsa biz o'tgan darsda aytgan gapni ayni o'zi, ya'ni taqdirlarga yuqoridan nazar sololganliklari. Agar kishida mana shu xususiyat yo'q bo'lsa chidolmaydi bunaqa yo'lga. Aytdi-ku, labirintni ichiga kirib oladida qachon tugar ekan bu labirint deb joniga tegib ketib oxiri zarda qilib oladi. Hali bu yoqqa borib tupikka tiqiladi, hali bu yoqqa borib tupikka tiqiladi. Har inson yuqoridan deb qarasa biladi, bu yo'l hozir bu yoqqa boradi, bu yo'l bu yoqqa boradi. Ana shu ta'vilul ahadis degani. Hodisalarga shunday hodisani ichida uni tahlil qilish emas. Hodisalarga yuqoridan turib baho berib tahlil qilish. Va tush ta'biri ham shunga kiradi. Chunki tush ham yuqoridan turib insonday taqdirlarga qarashi degani. Ana shuni hozir ne'mat tarzida Yusuf Aleyhisselam zikr qilyaptilar. Demak, bu katta Allohning fazli, agar kishida shunaqangi xususiyat bo'lsa. Masalan, bugungi kunda siyosiy tahlilchilar bor-ku. Mana bu turishda mana falon davlat bunday bo'ladi, bu ketishda mana bunday bo'ladi deb tahlil qilib yotadi. Siyosiy tahlilchilar. Ular shu uchun masalan 20 yillab o'qiydi. Islomda ham xuddi shunday, inson shariat ilmlarini o'qish kerak, bunday olamni tahlil qila olish uchun. Keyin esa Alloh uni o'sha jiddiy jahdiga qarab, Alloh unda yaxshilik deb bilsa, o'sha ilmni beradi. Buni ilmi laduniy dedik biz. Tahlil ilmi. Borliqni tahlil qila bilish ilmi. Ana hozir mana shuni katta bir ne'matligi uchun Yusuf Aleyhisselam eslayaptilar. Allamtani min ta'vilil ahadis.
Hadiseler tavilinden menge talim birdin. Bu ne kare? Hadiseler tavilini talim birdin mi? Hadiseler tavilinden yani kısmen menge talim birdin. Bana bir de iki cahı diyeyim hazır. Minel mülk digen diyeyim. Yok ki min ta'vilil ahadis digen diyeyim. Ki gen ikide min harf arab dilinde tab'iz değil. Yani bazısını digen. Yukarıda etkemiz yok. Mülk saltanatını hem bazısını birdin. Hadiseler tahlilini hem bazısını birdin. İnsan bari bir insan. O bütün alem takdirini yukarıdan nazar salayıp oturabilmedi bari bir. Allah yokuşa bu nevzu billah. Allah bildirse kısmen bildirdi. Bunun yine bitti misal. Hızır aleyhisselam ve Musa aleyhisselam kıssalarda. Hızır Musa aleyhisselam gibi harap etken kimede? Ey Musa. وَمَا عِلْمِي وَعِلْمُكَ فِي عِلْمِ اللّٰهِ مَنْ هَمْ سِنَ هَمْ اِلْمِينَ Allah'ın ilmi içi de اِلَّا كَمَا نَقَرَ هَذَا الْعُصْفُرُ مِنْ هَذَا الْبَحْرِ degen. Bana şu çumçuk dengizge bir tümşuğunu tıkıp agende kançı su ulaştırdı uzige tümşuğuge. Ana şundan başkalarını semez degen. Koyarsın mı? Şunda hadiseler tahliline ilimledoğunu yıkılıp birilgen Hızret yaptı ki ha, bu hali bir çumçuğdu tümşuğudaki bir tomçu suvdaki halas Allah'ın ilmini bir dengizde bir tasavvuf sekti yaptı. Ana şu narsalarda çukur bilgenliklerden gapirişler anı karayın Yusuf Aleyhisselam'ın. Hiçbir gapı varaklap ağızdan çıkıp gitetken yok. Bir para o bulup. Hemme gapı da elbette uzunu kadrini bilip Allah'ın kadrini bilip yapırken. Aslında ana şu kuşunu ilimlik insanlık gideriyor. Adam ilimlik insan bulmasa vakılla var uğradı. Ağızdan ne kere yaptı, ne çıkayıp para okumaydı. Uzunu kadrini bilmeydi. Ana bu kuşunu bir hakikatten ulul azm, ulul ilim ikenliklerden derek yani. Ve ataytani قَدْ أَتَيْتَنِي مِنَ الْمُلْكِ وَعَلَّمْتَنِي مِنْ تَعْوِيلِ الْأَحَادِيسِ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Sen samavat ve yerini yoldan barkılı uçuşsan, aç uçuşsan diyen, keşfiyat uçuşsan. Allah'ın bu isminin zikir kılıçdiklerinin manisi bir de. Yani hemmesinin içindeki sır sınavatını sen bilesen diyen. Mesela bugün günde bitti asbap tıhtıra okuyan adam, o şu asbap tam mı sır sınavatını bilerdi, doğru mu? Biz onu yüzek işletişti bilemiz halas. Yusuf Aleyhisselam az Allah gene şunu itiraf et yaptı. Biz onu bazı kırrelerini bilgen bu sek seni borluğunda. Yani yani ki sahne ortadaki bazı sır sınavatlarda bilgen bu sek sen bu sefer onlarda fatırı sende yaptılar. Samavat o yerini. Yani sen uzun onlarda ihtira kılıçsan, yoldan bar kılıçsan. Sen hemen sır sınavatını bilesen borluğunda yaptılar. Ente veliyyi fid dunya vel ahira. Sen dünyada hem ahirette hem benim valiyimsen. Vali yani mutavalli yani. Başkaruvçisi. Hakikaten şunu Allah dünyada bana yaşligiden uzu tavalli kıp geldi. Yani başkarıp geldi. Kuduğdan alıp kul kıldı, kulligden alıp yani azizdi uyudu makamanat verdi, kamak kap girdi, uzu ap çıktı. Her bir hayatlarını baskısını Allah tavalli kıp geldi. Yani uzu boynuge alıp Allah Teala uzu şunu becerip geldi. Yani bu günü aldı diyenden maksat bir de Allah Teala uzu şunu zimmesi geldi diyen. Ve ahirette hem hud düşündüğü senin benim valiyim sen diye yaptılar. Tevaffani Müslüman. Beni Müslüman halde vafat ettirgin. Bu günü ölüm suraş mı bu? Ölüm suraşımız bu. Hazır bunu tefsilatını yana utamız. Bunu belki Allah buyurgen. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Müslüman bulup ölüyler diyen. Bunda hem Allah uzun öldür degen yok ki. Ne var degen ne? Müslümanlıkta berdavan buluyorlar. Ta ki ölgünçe degen. Bana bir de Yusuf Aleyhisselam uzlarına ölüm sonra gelirler yok. Yani beni indi çünkü nimetten kiyin şu nimetlerine şükranede devam ettir. Müslüman bulup ölü alıştıkta beni devam ettir de yaptılar. Kaçan ölüş vakti ki sahan uşengeçe indi beni Müslüman kılıp devam ettirgin. Yani ta ki bu nimetlerden tel teymeylik yani. Hem babayı kaza utkenden. Ve alhikni bis salihin. Salihlerge beni kuşkin diyenler. Yani o şu uleydigen künümde kaçan bu saham. Salihlerge beni kuşkin. Yani yukarıda utken otobobaları İshak, İbrahim, İsmail aleyhisselamlar ve başka peygamberler sahfige kuşkin. Bu da sen Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı ulumtu şeylerde ettiler.
Fir Rafiqil A'la deb vafot etganlar. Allohim Rafiqil A'loga ko'tar meni. Ya'ni oliy majlisga. Ko'rasizmi istilohni? Oliy majlis. Bu dunyoda mana harakat qarasangiz, podshoh yonida parlamentda oliy majlislar bo'ladi-ku. Haqiqiy oliy majlis tasavvur qilyapsizmi? Alloh huzurida maloikalar, Jabroil, boshqa va katta-katta payg'ambarlar majlisi. Ana o'sha yerga meni ko'targin deb duo qilganlar. Vafotlaridan oldin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Va mana bu yerda Yusuf alayhissalom xuddi shuni duo qilganlar. Va alhiqni bis solihin, solihlarga qo'shgin meni deb. Endi ikkinchi tafsir, haqiqatda Yusuf alayhissalom o'lim so'raganlar degan tafsir ham bor. Bu o'lim so'rash, lekin dunyodan bezor bo'lgandan emas. Bizga islomda o'lim so'rash nima uchun qaytarilgan? Hadisga qaytsak, Rasululloh sollallohu alayhi La yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bih. Biror talaring sizlarni o'ziga tushgan zarar sababdan o'limni orzu qilmasin. Chunki yaxshi bo'lsa hali hayoti yaxshiligi ziyoda bo'ladi. Yomon odam bo'lsa tavba qilar hali. Shuning uchun biror talaring o'ziga tushgan zarar sababdan o'limni orzu qilmasin. Juda bo'lmay ketsa aytsin, Allohumma ahyini ma'alimtal hayata khayronli va tawaffani ma'alimtal wafata khayronli desin. Juda bo'lmay ketsa agar ki fitnaga qolib, Allohim hayot yaxshi bo'lsa meni yashatgin desin. Vafot menga yaxshi bo'lsa meni vafot ettirgin desin. Lekin zarar uchun o'limni orzu qilmasin deganlar. Endi siz Yusuf alayhissalomni siyratni qarang. Yusuf alayhissalom zarardan o'limni orzu qilyaptilarmi? Agar zarardan o'limni orzu qilganlarida u quduqda yotgan paytda o'zi orzu qilardi. Ey Allohim, nima menga bunaqangi zarar? Shuncha akam hasad etmagandek men bechorani quduqqa tashlab ketdilar, meni o'ldirib qo'ya qolgan deb. O kishi zarardan orzu qilmaydi. Zarardan orzu qilganda qul bo'lganda orzu qilardi. Men qul bo'lib qoldim. Shunday Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim bo'lsam, shunday nasilzoda odam meni qul qilishdi, undan ko'ra o'lganim yaxshi edi deb. Ana o'shanda orzu qilardi. Yoki qamoqda yotganda orzu qilardi. Shuncha qiyinchilik vaqtida o'limni orzu qilmasdan hamma ofiyat kelganda endi o'limni orzu qilyapti, qarang. Demak, bu hech qanday shariatda qaytarilmaydi. Ya'ni qiyinchilik vaqtida o'limni orzu qilma deyapti. Ana shu yerda katta bitta sir ochilinadi. Ko'pchilikda bugungi kunda mana shu narsani eshitamiz va buni tushuntirish kerak odamlarga. Masalan, ko'pincha haligi boshiga musibat kelgan odamlar, xususan ayollarda musibat vaqtida Allohim seni sog'indim deb yotadi. Shunaqa yig'lagan rasmlar qo'yib qo'yadi o'ziga. Allohim senga mushtoqman deb yotadi, meni huzuringa ko'tar deb yotadi, bir narsa deb yotadi balo vaqtida. Ana shu balo ariydi ertaga. Ofiyat keladi. Masalan, eridan ayrilgan bo'lsa, eri bilan yarasha oladi. Bolasidan ayrilgan bo'lsa, bolasini ham unutib boshqa bola qo'yadi, beradi Alloh taolo. Va hokazo, hamma musibatlar ariydi. Keyin qarasangiz, hali gaplar yo'q. Alloh meni sog'indim degan gaplar. Ofiyat kelgandan keyin yashagisi kelib qoladi. Mana bu narsa Allohni sog'inish emas. Odamlarga tushuntirish kerak sen, mana shu narsani. Sen u musibat paytida Allohni sog'inganing yo'q, dunyodan bezor bo'lding. Odam qachon Allohni sog'ingan bo'ladi? Tasavvur qilganki, hamma narsang oldingda, baxting to'liq. Istagan odamlaring oldingda, bola chaqa, er, hayot shunday lazzat bilan davom etyapti. Zarracha muammo yo'q, yeganing oldingda, yemaganing ketingda. Ana shundan keyin Alloh taolosi qilasanmi? Sen javob ber. Allohim sen sog'indim, meni o'zingning huzuringa ko'tar deya olasanmi? Demaydi aksar odam. Mana shu dalilki, bu Alloh sog'ingan yo'q bu. Balki dunyodan bezor bo'lgan bu. O'ylayaptiki, Alloh huzuriga kelsa hammasi tugadi o'ylayapti. Ko'rasizmi, nafslardagi bunaqangi illatlarda odam to'g'rilash kerak. Alloh sog'indim deb dunyodan bezor bo'lgan bo'lib yurishingiz mumkin ehtimol. Qachon Alloh sog'ingan bo'lasiz? Hamma narsa bay shayt bo'lib oldingizda to'kin sochin bo'lsa, endi Allohim menga bu yerda buncha ne'matni ichida qolishligimga men qo'rqaman men ey Alloh. Bunaqangi ne'matlarni shukronasini ado qila olmaslikdan qo'rqaman men endi. Meni undan ko'ra bu ne'matlarni ichida qoldirib, ertaga nonko'r qilib o'ldirganingdan ko'ra shu ne'matlardan oldinoq meni o'ldirib qo'yavergan deyolsangiz, ha, endi bunda boshqa gap. Ana shu uchun ham Imom Buxoriy rahimahulloh ma'lumki, o'limlardan oldin haqiqatdan o'limni so'raganlar. Ey Allohim, huzuringa ko'tar meni, yer tor keldi deganlar. Buxorodan quvilganlarida. Ana shunda u kishi zarar uchun o'limni orzu qilganlarmi? Yo'q, faqatgina zarar uchun emas. Balki u kishini mana boshidan tilla sochib olib kutib olishdi odamlar. Boshqa bo'ldi, u kishi tamkinga erishdi haqiqatdan ham. Ana shu tamkinga erishgandan keyin bu tamkinga erishish
ish nihoya topganligidan darak. Tamkinga erishish ish nihoyasiga yetganligidan darak. Hozir men Yusufayson qissasida shuni aytamiz. Endi u kishi bilganlarki, endi yashashdan foyda yo'q. Endi bu yog'iga faqat ko'tar-ko'tar boshlanadi. Tamkinga erishgandan keyin ko'tar-ko'tar esa odamni buzadi. Uni endi shukronasini qila olmay qoladi odam. Ana shu uchun u kishi tamkinga erishgandan va bu yerda ozroq imtihonlar boshlanib, fitna boshlangandan o'sha fitnaga ham qolmay, tamkindan keyingi hali shuhrat fitnasiga ham qolmay deb turib, undan ko'ra Allohim meni o'zingning huzuringa ko'tar deganlar. Agar u kishi qiyinchilikdan qo'rqib, agar tezroq meni jonimni olib qo'yaver ey Alloh deganda umrini axir qiyinchilikda o'tkazgan bu odam. O'shanda so'rardi Imom Buxoriy. Uylanmagan, uyi bo'lmagan, xotini bo'lmagan, bolasi bo'lmagan. Har doim qiyinchilikda yashagan. Agar sarson sargardonlikdan qo'rqib o'limni so'raganda u kishi o'shanda hayotida yo'q o'limni so'rab qo'yardi. Umri o'zi sarson sargardonlikda o'tgan kishini. Hech bir qo'lim topib bir joyda yashagan joyi bo'lmagan. Demak, u kishi Buxorodan quvilganda sarson sargardonlikdan bezor bo'lib o'limni so'ramagan. U kishi endi tamkin keldi, bo'ldi, qiladigan ish qolmadi. Bu yerda quruq odamlarga fitna bo'lmay, ey Allohim deb o'limni so'ragan. O'zimga ham fitna bo'lmay, odamlarga ham fitna bo'lmay. Ko'yapsiz mana shu narsani, tagida qancha gap bor. Tamkin o'zidan shuhrat topib keladi. Shuhrat esa odamni fitnalaydi. Mana hayotga qarang. Mana o'zimizning shayxlarni qarang, o'tib ketgan shayxlarni. Bu yomonlash uchun gapirmayapman, ibrat uchun. Hijrat qilgan ana shu odamlar ham. O'zining vaqtida dinini olib qochgan, din uchun kurashgan, din tarqatishga qancha haris bo'lgan, boshqa bo'lgan, lekin tamkin kiygandan keyin 10 yil yashab bilmay qancha yashasa ham o'sha eski holatini o'zgartirgan. Hijrat yo'q deb gapira boshlagan. Qanaqa hijrat, qanaqa jihad deb gapira boshlagan. Qaysi dinda bor bunaqa gaplar deb gapira boshlagan. Bu tamkin odamni buzadi. Shuhrat odamni buzadi ya'ni. Shuning uchun ham biz vazifamiz nima? Ummatni shunday tamkinni darvozasiga olib borishda shunday eshikni ochib berib, kiringlar deb shunday o'zimiz ketib qolish. Tushunarlimi? Kiringlar deb shunday o'zimiz ketib qolish. Vallohi qarang, hamma payg'ambarlar siyratida deyarli mana shu narsani ko'rasiz. Illa Nodir sultan bundan mustasno. Masalan, Musa alayhissalom siyratida ham o'tamiz bu narsani. Shunday Bani Isroilni Firavn zulmidan olib chiqdilar. Baytul Maqdisga kir dedilar, kirmayman dedi ular nonko'rlik qilib, unda 40 yil mana sahroda izg'iysan dedilar. 40 yil o'tar o'tmas Musa alayhissalom vafot etganlar. Harun ham. O'sha tih vaqtida, ya'ni sarsonlik, sargardonlik vaqtida sahroda Musa alayhissalom ham Harun ham vafot etib ketgan. Yush ibn Nun Bani Isroilni haqiqiy tamkinga olib kirgan. Musa alayhissalomning shogirdi. Ko'ryapsizmi? Biz o'zimiz tamkinda yashashni istamaymiz biz. Alloh endi umrini bergan bo'lsa mayli. Lekin bizning maqsadimiz o'sha tamkinga ummatni olib borib qo'yish. Chunki tamkin fitna. Odam bilmaydi o'ziga nima bo'ladi tamkindan keyin. Ko'tar-ko'tar boshlanadi tamkindan keyin. Musa alayhissalom shuning uchun ham o'sha yerga olib qo'yganlar Baytul Maqdisning eshigiga ana shundan keyin vafot etganlar. Shuning uchun ham u kishining duosini qarang Musa alayhissalomning. Men o'tamiz al Musa alayhissalom qissasida. U kishi vafot ettirgan, Alloh u kishini vafot ettirayotgan paytda Azroil oldilariga keladi, malakul mavt. Kimsan sen deb bir mush uchiradi Musa alayhissalom. Ko'zini chiqaradi Azroildan. Azroil bo'lib Alloh taolaga aytadi: "Ey Rob, meni qanaqangi odamga jo'natding? Jonini olaman desam, bir ko'zim chiqardi." dedi. Shunaqangi darajadagi shijoatli odam bo'lganliklaridan-da bu Musa alayhissalom. Shunda Alloh aytadiki: "Nima deyapti u?" dedi. "Bor so'ra. Agar hayotni istasa, bitta ho'kizni ustiga shunday qo'lini qo'ysin. Shu qo'li nechta ho'kizni junini o'ziga jamlasa, ana shularni har bir tukchalik men unga bir yildan umr beraman deydi. Masalan, bir qismni hali tukni ichida ho'kizni junidan nechta bo'ladi? 1000 ta bo'lar, 2000 ta bo'lar. Ana shuncha umr beraman deydi. Azroil bor Musa alayhissalomga aytadi: "Alloh shuni deyapti sizga" deydi. "Kinchi" deydi Musa alayhissalom. "Kim bar o'lasiz" deydi. "Unda bo'lsa 3 yil yashaganimdan nima foyda" deydi. "Undan ko'ra hozir jonimni ol" deydi mana. Ko'ryapsizmi? Ha shuncha yil meni yashab nima qilaman, nima qo'yaman, Alloh biladi, nokir hozir olib qo'yaver deganlar. Faqatda shartim Alloh meni qabrimni Baytul Maqdis darvozasini oldiga qil deganlar. Baytul Maqdis darvozasi oldiga qabrimni qo'y deganlar. Rasululloh hadisda aytganlar, sahih hadis bu. Haqiqatda Alloh taolo Musa alayhissalomni keyin jasadini o'sha yerga ko'mgan. Ya'ni Baytul Maqdisdan darvozasidan shunday bir tosh otsangiz tushadigan uzoqlikda Musa alayhissalomning qabri.
Rasulullah hadis etkilerdi ki, eğer hazır o şirde bulsam, şimdi kurslardım ben kabrını dediler. Kızıl tipeli gidip hasıda dediler. Şimdi taş atısı çöydüken uzağlıydı Beytül Mahdis'ten. Şimdi sizce savağı var, vaziyet geldik mevzuya. Nege Musa Aleyhisselam şunu sonra geldiler? Nege Beytül Mahdis'te içi demez, Beytül Mahdis'te taş karısında, darozasını aldılar. Görüyorsunuz mu? Hükümette bizim maksadımız o oturup alıp merkezdeki katakon buluşamaz bizim maksadımız. Ümmette darozaga bulup bu iş. Bu şu darozanın teki de ulu iş. Ana bunu yanımda tasdığı Abu Ayyub el-Ansari, Konstantiniyye yani, darozasının teki de kumuşlu uzayrıge vasiyet kıyırlar. Şahit bu geldiler İstanbul'a hücum kılınken vaktide. Kim? Ana şu İstanbul'da darozasının teki de tuprakı uzayrıge kumuşlu vasiyet kıyırlar. Böyle hepsi mi? Bu kandı katta hikmet, utmuştaki saraflarımız bunu kanaka çüngen yakışır. Maksadımız bizde bunu kanaka oturuyor katta adam buluşamaz. Maksadımız adamlar için de darozaga barıp koyup kiriyle ben şöyle yaşayırlar, Allah gibi atıyırlar deyiş. Mana shuni tushungan hamma. Mana shuni yoshgina bo'lib Ibn Abbos tushungan radhiyallohu anhu. Bu sunanni, Allohning qonunini. Shuning uchun ham idaja anasrulloh val fath tushganda, qachon Allohning nusrati va fathmi tamkin kelganda, odamlar Allohning diniga tub-tub bo'lib kirayotganini ko'rganingizda bo'ldi. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, Allohu akbar, ish tugadi degan. Fasabbih bihamdi robbika wastagfiru innahu kana tawwaba. İbn Abbas nima dedi? Shu oyat tafsirda Rasululloh vafot degan. Shunday o'qib turib. Ko'ryapsizmi fahm qanaqa kuchli bo'lgan? Ana shu uchun Rasululloh kishini turjumanul Qur'on degan. Qur'on tarjimon. Fahmni ko'ryapsizmi siz? Shunday o'qib turib Rasululloh vafot degan. Qayerdan olyapti Rasululloh vafotini? Rasululloh vafotini mana shu sunnatdan olyapti, qonundan. Payg'ambarlar va o'tmishdagi qo'mondonlar vazifasi shuki, ummatni shunday tamkin darvozasiga olib borib kiringlar deb ketish. İbn Abbas shundan bilganki, nusrat va fath kelib odamlar Tup-tup bulup dinge kire yaptı, tam kin kildi mi? Bu halde Rasulullah kettiler diyen. Tügeldi Rasulullah'ın vazifesi diyen. Hakikatte şunu diye buldu. Hakikatte anı şunu diye buldu. Hazır demek Yusuf Aleyhisselam'ın aynı anı şunu sonra girdiler. Yani hazır hamma musibetler uttu. Aka öke cemlenildi. Yusuf Aleyhisselam tam kinge giriştiler. Kürsüde oturttular. Açarçılık yılları da o kişi kılıç kireye bugün iş ham tügeldi. İndi tükün soçılık yılları kiledi. İş tügeldi mi? Ümmet faravonligi boshlanyapti mı? Bo'ldi endi. Ey Rabbim meni vafot ettir deganlar. Afiyat kelish, hamma orzular jamlanishi aslida o'zi ish bitganligidan darak shu sunnatdan u kishi ilhom olib o'limni so'raganlar. Shunchaki o'limni so'ramaganlar. Chunki bilganlar o'zi shunday bo'ladi har doim. Ish tugagan bo'ladi tamkin kelganda. Ana shu uchun endi menda bo'ldi vafot ettir deganlar. Tavfani musliman ve alhikni bisalim. Görüyorsunuz mu? Himmet kanaka. Biz de hazır adamlar yarım yolu yitip yitmezsin tezrağı uluyorsam kanaydı, şahit bulsam kanaydı dedi. Yok siz iş kılın. İş kılıp şahit bulayın. İş kılıp uluyun. Numadır ümmetke takdim kılın da kiin afiyet ki kendinden kiin indimin canını alayı Rabbim deyin. Yani şimdi siz hakiki uşa peygamberler yoldaki adam bulasınız. İş kılıp ulasınız. Uşan geçe himmet sunması gerek. Kança kıyınçilik var, başakkat var, ayrılık var. Sunmakan himmet. Umman qimirlamagan joydan tog'dek turibdi. Endi ish bitgandan keyin bo'ldi, endi biz vazifamiz tugadi degan. Ana shunda odamlar mana shu sunnatni tushunmaydi, qarang. Subhanalloh deysiz, qanaqangi qonunlar agar bu olamga kirsangiz mast bo'lasiz. Ya'ni aytdi-ku, unday yuqoridan taqdirga nazar solish olamiga. Odamlar mana shunda dodlab qoladi. Ana shunaqangi islohotchilar endi islohotini boshlatganda Alloh jonini oladi. Odamlar aytadiki, "Ey, bu odam yashash kerakida hali" Ko'p ishlar qilardi hali. Bekor bo'ldi-da, ey Alloh, nega jonni olding bu deb chiqilib qoladi. Rasululloh vafot etgan xuddi shunday bo'lgan. Aslida endi boshlandi-ku ish. Makka fath bo'lgandan keyin endi boshlangandi-ku ish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar qancha ishlar qilinardi. Rum va Fors rasullarining o'zlari boshchiligida fath bo'lardi, butun dunyo fath bo'lib ketardi va hokazo deymiz-da. Aslida esa Allohning ishi boshqacha. Chunki parda ortidagi kadrlar boshqacha. Bana Musa Aleyhisselam vafot etganda ham Bani Isroil anchaq chirqillab qolgan. Endi biz Baytul Maqdisga kim olib kiradi? Lekin Allohning esa qonuni shunaqa ekan. U islohotchilar, tarix yo'nalishini o'zgartiruvchilarni o'zi ishi shunaqa. Ummatni ihida oldiga olib qo'yadi. Chunki ummat o'zi bu narsani eplaydi keyin. Ummat dovdiragan vaqtida faqat ularga bir yo'lboshchi kerak bo'ladi xolos. Keyin ummat uzoq ketadi o'zini o'zi. Bu adam Musa hali ko'p ishlar qilardi, uyda buyda deyilmaydi. Bu odamning ishi tugadi endi. Ana shu uchun ham u kishi Yusuf alayhisalom bilganlar, endi u kishining ishi tugadi endi.
Tavaffani musliman ve alhiqni bis solihin. Shuning uchun ham hayotni eng qizig'i shuni bilib oling. Tamkingacha bo'lgan davr. Tamkindan keyin hayot qiziq qolmaydi. Eng qizig'i hayotni tamkingacha bo'lgan davr. Masalan, biz hozir mana shunda yashayapmiz biz. Hayotni eng qiziq davrida yashayapmiz biz hozir. Tamkingacha bo'lgan davrda. Tamkindan keyin hayot qiziq qolmaydi. Shuning uchun mana Mahdi siyratda ham aytganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuncha yil kurashadi, Dajjolga qarshi kurashadi, undan keyin Yajuj, Majuj, undan keyin qancha kofirlar Rumga kurashadi, boshqaga hamma hayot o'tib, endi tamkin boshlandi degandan keyin aslida hadis necha yil yashaydi deganlar Mahdini? Yamliku sab'an aw tis'an. Bor yo'g'i 7 yil yoki 9 yil yashaydi. Bor yo'g'i 7 yil uchun shuncha bu odam yetishib chiqib harakat qilamiz. Mahdi. Bu odam ko'proq yashasa bo'lmas bu endi shuncha yillik mashaqqatdan keyin bir 50 yil yashasa masalan, 60 yil yashab umr guzaronlik qilsa yaxshi emasmidi? Ummat yanada yuksalardi. Yo'q, ana shu tamkin davri kelgandan keyin o'zi qiziq tugadi hayot degan. Endi o'lib olish kerak, muhimi shu. Ana shunda bilinadi odam o'zini shuhrati uchun tamkinga harakat qilyaptimi, Allohni dini uchun, bandalarni foydasi uchun tamkinga harakat qilyaptimi. Kimdan kelar maqsad tamkinga erishib olib, kinolar kursida o'tirib olib, olamni boshqarish bo'lsa, hozirgi tog'otlarga o'xshab samolyotdan tushib, vertolyotga o'tirib, kundan keyin limuzinga minib, ana shunday dabdabani ichida yurish bo'lsa, tamkinga erishib olib, maqsadi nafsi bu. Tushunarlimi? Maqsadi bu nafsi tamkindan. Agar kimni maqsadi o'sha kunga yetsakda ummatni kiringlar darvozaga deb shunday darvozani ochib bersak-da o'lib olsak qani edi degan bo'lsa, mana bu odam maqsad to'g'ri deyiladi. Biz ko'rishimiz kerak emas o'sha go'zal kunlarni. Ummatni obod qilishimiz kerak o'sha yerga ya'ni. Ana shu uchun ham endi aytayaptilarki, mana musulmon holda meni vafot ettirganda solihlarga meni qo'shgin deyaptilar. Ya'ni shart o'qiymiz buni. Ey Robbim, menga ba'zi mulkni berding, mulkdan katta bir qisman menga nasiba berding deyaptilar. Va tushlar ta'birini menga ta'lim berding. Demak, tush ta'birini bilish ham bitta ne'mat, qarang. Bu ham bir ne'mat, inson tush ta'birini bilishligi. Yusuf alayhissalom shuni bir katta bir ne'mat qilib, mulkdan keyin zikr qilyaptilar. Fatiras samawati wal ard, ya'ni mubdi'uhuma va xoliquhuma degan. Fatir mubdi', ya'ni ixtirochisi degani, osmon va yerni. Va yo'qdan bor qiluvchi, yaratuvchisi. Sen valiyimsan deyaptilar. Ya'ni yordamchimsan va ishlarimni podshohisan, dunyoda ham, oxiratda ham. Meni musulmon holda vafot ettirgin. Ya'ni ajalim yaqinlashsa islomda meni qilgin va solihlarga qo'shgin, nabiy va rasullarga. Yusuf alayhissalom bu duoni qilganlarida chunki Allohning u kishiga ne'mati tamomiy bo'lgan edi. Mana yuqorida aytilgan gap. U kishi ota-onalari bilan jamlandilar, aka-ukalari bilan jamlandilar. Va Alloh u kishiga bergan ilm va mulk to'liq bo'ldi. Shuning uchun Robbisidan ana shunda so'radilar. Alloh u kishiga dunyoda endi shularni tamomiy qilganidek, qolgan umrlarida ham shuni tamomiy qilishligini so'radilar. Qachonki ajal vaqti yaqinlashsa, islomda Alloh u kishining ruhini olishlikni qabul qilishligini so'rayaptilar. Va solihlar safiga u kishini qo'shishligini so'rayaptilar. Mana bu aslida o'limni orzu qilish emas, deyapti. O'limni talab qilish emas bu. Bu shunchaki islomda o'lib olishni talab qilish. Qachon bo'lsa ham islomda o'lib olish. Qachon o'sha vaqt kelgan bo'lsa. Ana shu yerda qissa tugagan mana. Keyin nima bo'ldi? Uyog'i yo'q. Yusuf alayhissalom shundan keyin falon yil yashadilar masalan. Otasi Yaqubdan keyin falon yil yashadi. Ana qissani o'sha davomiga qiziqamiz biz, to'g'rimi? Keyin nima bo'ldi? Kerak emas demak davomi. Ish bitdi mana. Ko'ryapsizmi, Qur'on ibrat nuqtalariga e'tibor beradi. Biz haligi filmlarda, qissalarda qarasangiz, shunday qilib deb gap cho'zaveradi. Undan keyin Yusuf bunday bo'ldi, undan keyin bunday bo'ldi deb. Muhimi maqsadni foyda qilish kerak bo'ldi. Alloh aytadiki, qissani ana tugatib turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga "Zalika min amba'il g'ayb nuhihi ilayk." Mana shu g'ayb xabarlardandir biz sizga buni vahiy qilyapmiz. Ya'ni Rasulullohni rasulligiga endi ishora qilib qo'yapti. Nima edi xulosa shuncha gapdan? Voy, zo'r qissa ekan deb bo'ldimi? Yo'q. Ko'rdinglarmi, bu payg'ambar qayerdan bilyapti shuncha gapni? Masalan, bu narsani yahudlar, nasroniylar o'zlarining kitoblaridan bilardi xolos. Ma'lumki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tavrot ham o'qimaganlar, Injil ham o'qimaganlar. O'qishni bilmaydilar ham chunki.
Ana endi bu o'sha Yahud nasroniylarga va ular orqali keyin boshqa mushriklarga tanbih bo'lyaptiki, Abu payg'ambar qayerdan bilyapti shuncha gapni? Demak, vahiydan bilyapti. Alloh aytayaptiki mana shuni, mana g'ayb xabarlarini biz sizga vahiy qilyapmiz. Va makundaladayhim iz ajma'u amrohum va hum yamkurun. Siz ularni oldida emasdingiz. Ular ishlariga, ya'ni Yusuf alayhisalomning akalari ijmo qilishgan vaqt, ya'ni kelishib ittifoq qilishganda makr qilishganda siz ularni oldida emasdingiz. Bu gaplarni bilmasdingiz. Uni Yusuf bilan akalari bilardi. Demak, qayerdan Rasululloh bilyaptilar bu narsani? Oldida bo'lmaganlar, kitob o'qimaganlar. Tabiiyki, Alloh vahiy qilyapti. Ko'ryapsizmi, qissalarning oxiri ortidan qissadan hissa nima? Ana shunda Alloh ishora qilyapti. Albatta, biz har doim qissadan hissa olishimiz kerak. Nima bo'ldi endi, xo'p, shuncha gapdan keyin? Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatan Allohning rasuli. Zalika tilka ayatullohi natluha alayka bil haqq va innaka laminal mursalin. Mana Allohning oyatlari haqq bilan tilovat qilamiz, siz Allohning rasulisiz degan Alloh taolo. Nima qilish kerak endi Allohning rasuli bo'lsa kishi? Ergashish kerak u kishiga, ibrat olish kerak mana shunaqa qissalardan, amal qilish kerak. Ertaga aytib o'tib ketilmaydi u. Alloh taolo nabiysi Muhammad sallallohu alayhi vasallamga aytadi. Mana Yusuf alayhisalomni akalari boshqalar qissasini xabar qilganda qanday qilib oqibat, nusrat, mulk, hukm Yusuf alayhisalomga bo'ldi. Garchi akalar shuncha yomonlikni iroda qilsa ham, halokatni iroda qilsa ham ularning niyati amalga oshmadi. Mana u nodonlarga bir tanbih. Chirillaysan, yugurasan, baqirasan, chaqirasan, hech narsa qila olmaysan Alloh tulgi chiqqan odamga baribir. Mana shularga bir tanbih bo'lyapti bu tomondan. Mana shuncha baqirib chaqirib qildi, o'ldirdi, quduqqa tashadi. O'ldiraman deb hech narsa qolmadi. Oxir-oqibat baribir o'zing ertaga uyalib qolasan. O'shaning ahmoqlarga bitta tanbih ham bo'lyapti bu. Mana bu xabarlar ey Muhammad deyapti Alloh taolo sallallohu alayhi vasallam. G'ayb xabarlaridan, o'tmuş xabarlardan biz sizga vahiy qilyapmiz, ta'lim beryapmiz ey Muhammad alayhi vasallam. Chunki bunda sizga ibrat bor, maviza bor. Sizga xilof qilganlarga ana shunga bir tanbih bor mana. Nima qila olasan qarshi chiqib dinga? O'zing uyalasan ertaga, yerga qarab o'tirasan. Ana shunga bitta tanbih bo'lyapti mana. Siz ularni oldida hozirmasdingiz-da, ular qanday qilib ittifoq qilib o'zlari makr xilaga jamlanayotganda, Yusufning akalari ya'ni. Keyin oyat davomida Alloh aytadiki, "Va ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin." Odamlarning ko'pchiligi siz haris bo'lsangiz-da, ular mu'min emas deydi. Bu nima degani endi? Ya'ni shuncha qissadan keyin ham, shuncha ibratdan keyin ham baribir ko'p odamlar ishonmaydi bu narsalarga. Siz qayg'urmang endi degan. Ha, shuncha ajoyib gaplarni gapirasiz. Shuncha narsani eshitib, ba'zida ba'zi odamlar shundaydi. Qur'ondagi do'mbira chetgandek hech narsa bo'lmagandek ketaveradi. Ha, endi zo'r qilsa ekan deydi, hech narsa undan foyda olmaydi. Ana shuni Alloh taolo rasuliga tasalli beryaptiki, endi siz unga xafa bo'lmang. Siz qanchalik haris bo'lmang, baribir odamzotda endi bo'lgani shu kofiri bor, uning ichida musulmoni bor. Odamlarning ko'pchiligi aksincha shu ishonmaydi aslida bunaqa narsalarga deyapti. Rasulullohga tasalli bo'lyapti bu. Chunki biz o'zi surani boshida aytdik. Sura nozil bo'lishligidan asosiy maqsad Rasulullohga va musulmonlarga tasalli. Mana payg'ambarlar hammasi shunaqa qiyinchilikdan o'tgan. Yaxshi kunlar keladi degan narsa. Alloh rasuliga endi aytayaptiki, endi qanchalar haris bo'lmang, odamlarning ko'pchiligi baribir mu'min bo'lmaydi deyapti. Valau harasta, siz haris bo'lsangiz ham. Mana shu narsani tushunish kerak. Masalan, xavorijlar, takfirchilar mana shuni tushunmaydi. Hozir bugungi kundagi haligi odamlar mana shuni tushunmaydi. Aytdik-ku, bitta musulmonlar ham yadrli bombasi bo'lsa qaniydi deyotganlar. Nima qilardingiz musulmonlarda agar masalan yadrli bombasi bo'lsa, atomli bombasi? Kofirlarga tashlab yuborarmidingiz? Yer yuzida faqat musulmon qolsin deb. Siz demak, Alloh mana shu qonunni tushunmayapsiz. Agar hamma unaqa qilib yo musulmon qilish yo qirib yuborish kerak bo'lganda Alloh o'zi bilardi. Hammani yo musulmon qilardi yo o'zi qirib yuborardi. Alloh insoniyatni ichida shu ikki qism bo'lishini istaydi. Musulmoni bor va kofiri bor, va shuni biri bilan birini imtihon qilishni istaydi. Bitta bomba bilan hammasini yo'q qilib yuborish emas. Qani siz nima qilasiz? O'zingiz bitta shaxs bo'lib turib, kofirni qarshisida Allohning diniga nima foyda berasiz? Shuni Alloh sizda ko'rishni istaydi. U osongina qilib yadrli bomba bilan yo'q qilib yuborsa, Alloh o'zi ham yo'q qilib yuborardi. Bugungi kunda haligi yoshlar mana shuni tushunmaydi. Men musulmonlar o'ziga yarasha texnologiyaga ega bo'lishligini qoralamayapman. Ummat imtihondaligini tushunmayotgan ba'zi haligi shijoatlik,
lekin o'sha sunnatlarni tushunmaydiganlarga tanbih beryapman. Masalan, bu nima ahvol? Musulmonlarda bunaqangi samolyot yo'q, vertolyot yo'q. Nima qilishimiz kerak shu uchun hozir biz samolyot yasashimiz kerak, vertolyot yasashimiz kerak deydi-yo. Yoki mana bu S-400ga o'xshagan himoya tizimlarini yasab chiqishimiz kerak va hokazo. To'g'ri, musulmonlar qilish kerak, buni qoralamayapman. Lekin musulmonlar o'zi shuni bilingki, baribir imtihonda. Siz ertaga S-400 yasasangiz, Rusiya yoki Amerika S-600 yasab chiqqan bo'ladi keyin. Keyin siz S-600 yasashga harakat qila boshlaysiz. Keyin ular S-800 yasab chiqadi. Bugungi kunda bu at-tasabuq bit-taslih dedik-ku, qurol-yaroq yasashlik bo'yicha musobaqalashdi. Siz ko'ryapsiz-ku, dunyodagi eng rivojlangan katta ikkita davlat Amerika bilan Rusiya bir-biriga yetolmayapti bu narsada. Ha, siz hali qanday yetasiz bu narsaga? Ikkita eng katta qo'lidagi hamma imkoniyatlari bor, qurol yasashga ulamolari bor, laboratoriyalari bor, katta-katta milliard-milliard dollarlar shunga tikkan ulamolarni bir o'tkazib qo'yibdi, yasatyapti qurol yaroqni. Lekin shunda bir-biridan qolib ketyapti. Amerika yasab chiqqan samolyotni Rossiya yasolmayapti. Rossiya yasab chiqqan himoya tizimini Amerika yasolmay qolyapti va hokazo. Yoki raketani. Bu bilyapsizki, siz demak bu narsada qancha harakat qilmaysiz, kofirlardan qolib ketasiz. Takror aytayapman, harakat qilmang deyotganim yo'q men. Qiling harakatni. Kuch kerak, qulaylaroq Alloh aytdi degan. Tayyorlang. Lekin o'ylamangki, men o'shanga yetib olishim kerak deb. Bu tushuncha siz Allohning sunnatini tushunmasligingizdan musulmonlar doim baribir past bo'ladi. Qurollar oldi, shuni biling. Hamma himmatingizni o'shanga qaratmang deyapman. Siz nimaga qarating hamma himmatingizni? Ummatni o'zligini tanitishga qarating asosiy himmatingizni. Agar Alloh ummatni o'zligini bilsa, o'sha qurollar oldi biz ortdaligimizga qaramay bizga nusrat beradi. Bu gaplar lekin shu Allohning sunnatini tushungan odam tushunadi. Masalan, bir tomonlama fikr deb sanda o'tiraveradi masalan. Buni yaxshi tushunish kerak. Agar ummat o'zligini ko'rsa Alloh ummatda, Alloh bizda zaiflikka qaramay nusrat beradi. Zaiflik bilan nusrat beradi. Mana hamma o'tmishdagi siyratlar, Tolib Jolut qissasini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qissasini, hammasi shunga dalil. Lekin Mahdi zamoni deb masalan, 80 ta payroq bilan keladi Rum. Musulmonlar faqat qurbon beradi ana o'shanda. Tinimsiz. Keyin oxiri Allohning o'z yordam bilan qandaydir nimadir bo'ladi-da, fath qilib ketadi. Mana bu narsani demak tushunish kerak. Maqsad bu yerda bu gaplardan Alloh taolo mana Rasul sollallohu alayhi vasallamga tasalli berganki, o'ylamang siz ummatni hammasi musulmon qolaman deb. Va ma aksarun nas, odamlarda balki aksari musulmon bo'lmaydi o'zi. Borliq qonuni shunday. Valau harasta, agar siz haris bo'lsangiz ham. Aytdi-ku, marraga yetadigan odamlar sanoqli bo'ladi. Qolgan odamlar ana shunda energiya vazifasini o'taydi. Ummatni aksari ham xuddi shunday. Aksari Allohning huzurida marraga yetadigan odam bo'lmaydi ular. Ya'ni jannatga yetadiganlar. Aksari yo'lda o'tin bo'lishga kerak odamlar ular. Ana shu mu'minlar jannatga yetib olishligiga kofirlar o'tin, shuni bilib oling. Tushunarlimi shu gap? Masalan, aytamiz mana raketa osmonga ko'tarilishligi uchun unchiga yoqilg'i kerak, to'g'rimi? Yonib uni ko'taradi tepaga. Mu'minlar Alloh huzurida jannatga ko'tarilishligi uchun kofirlar yoqilg'i vazifasini o'taydi, o'tin ular. Ana shu mu'minlar kofirlar bilan urushgani, jihad qilgani, da'vat qilganini Alloh ko'radi. Keyin mu'minlarni ko'taradi, to'g'rimi? Jannatga. Demak, kofirlar o'tin vazifasini bajaryapti, yoqilg'i vazifasini. Siz odamzoddan hammasidan bir xil mu'min bo'lishni istasangiz, yoqilg'i yo'q bizga. O'tin kerak bizga, ko'tarilishlikka. O'tin turish kerak shuning uchun. Biz aytmaymiz kofirlar yashasin shuning uchun deb. Yo'q, endi qonunni shuning uchun aytyapmiz bu yerda biz. Shar'iy qonun boshqa. Allohning borliqdagi qonunlarini tahlil qilish boshqa narsa. Xuddiki bu haligi Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalom qissasidagi voqeaga o'xshaydi. Musa alayhissalom bunday qarab turib Hizrni bunday borliq qonunlarini tahlil qilayotganligiga inkor qilardi. Nima qilyapsan? Nima deyapsan sendirdi. Hizr bo'lsa jim bo'ldirdi. Musa alayhissalomga qarab. Tagida boshqa gap bor. Hozir ham xuddi shunday. Bu gaplarni gapirayotganimizda masalan kofirlar tursin degandek endi kim turibdi shunaqangi fitna olishi mumkin bu gaplardan. Ya buni gapirayotgan gapini qara. Kofirlar yeringizda yashasin deyapti. Teginma kofirlarga deyapti. Biz shar'iy qonunni gapirganimiz yo'q, shuni tushuninglar. Shar'iy qonun bo'yicha biz tinimsiz ularga urushishga buyurilganmiz. Nima uchun? Qadariy qonunda ular bizga yoqilg'i bo'lishligi uchun. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarining ma'nosi: "Lavlam tuzni bu,
لَزَحَبَ اللّٰهُ بِكُمْ وَلَجَاءَ بِاَقْوَامٍ يُزْلِمُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ فَيَغْفِرُ لَكُمْ Görüyorsunuz mu hadiste? Eğer sizler günah kılmayan adam bu göllerinde, Allah sizler şunu yukatı varar diyor. Ya, akır günah kılmayan bu sefer yukatı varış gerekmez mi? Demek ki günah kılmasıyla Allah sizler yukatı varar diyor. Subhanallah. Hadis çatparlık koyan ki okşaydı kurunuşudan. Demez aslında. Yani çatparlık koyan yok, hadis doğru. Yine tekrarlayayım. Günah kılmasıyla diyordular Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah sizler yukatardı da, günah kılmayan adamlar da okuyulardı. Kim ulardı, günah kıldırardı da, istiğfar ettirardı da, kim keçirip cennetine kirgizardı diyorlar. Görüyorsun ben şu kanunu için türüyorlar. Bu şer imez bu. Şer'an günah kılış geçkin yüzüzü birgen ya bu hadis. Günah kılınmaydı şeriyette günah kaytarılırken. Lekin Resulullah bu hadisi kadar iyi kanunu için türüyorlar. O ki günah hem kerek bu sefer bizge cennetke kurtarılıştığımızge enerji vazifesini oturdu. Kafir ise aynı günah. Kafir aynı günah. Şunun için bu geplerde işte şer'i geplerden, kadar iyi geplerden tahsil kılınırken acilet olsa insan kim bir gepti geplerden raddeye bildiriş gerek. Bunu alıp bizi nümen geplerden çünmeyken ondan bunda raddeye bildiriş hiç şaşırmazsın. Maksat, kafirler bizi anlaşıyor, cennetki kurtarılışımızın enerji vazifesini oturdu. Biz ettik o çünkü, varlık kanunu şu. Ben hiç geplerden geplerden olsa varlık kanunuyla giyene bitti delil. İnsan o yaratılışlık kanunu değil, hüttü cereyan işleydi. Hatta yapıyoruz bana. Bir erkek kişi uzdan uruguluk otken peyette onanın kolunu geçtiğe 2 milyonge yakın spermatozoid çıkardı şundan. Ular da her biri aslı bitirden adam buluşka yereydi. Hani şu 2 milyonge yakın uruguluk nutfa şundan bari bir donası yine onanın kolundaki uruguluk uruçup embriyon hasıl buladı. Hakan bana o 1 milyon 999 bin tersi ne demek gerek ondan? Ne demek gerek ular? Enerji ular. Hani şu bitti ki. Ettik o çünkü onanın kanunda kançası çüşüp geçiş gerek. O yüzden çüşüp geçişe hizmet kıladı. Şunu de yuvarlıp geçişe hizmet kıladı onlar. Kançası onanın kanunda şimilip geçiş gerek. Başadan yıllar içi de. Ana onlar o şenge hizmet kıladı. Kançası yani onanın kanunda bakteriyeler var. Kınıda, kanunda demeli ki kınıda. Ana şu bakterilerge yem buluş gerek. Kançası yani o şey yukarıdaki bitti yutup oraya digenge hizmet kılış gerek. Yolda onu keçiliğe hümmet veriş gerek. Yani o şey yoldan beş kere vaha kazan. Ahir akıbet bittesi gene merrege itibar edildi. Şu buradan insan hasıl buladı. 2 milyon insandan 1 milyon insan hasıl. Bir tane insan çıkardı. Aslı 2 milyon insan buladı. Mütfahammasın. Ne demek şimdi ne bularken? Çünkü bana kogarlar hani şimdi enerji vazifesini oturarken. Şimdi insanın yaratılışlıkta ben şu kanunu işleyken insan dünyaya kigenden ki cennetke kirip merrege itişlikten bu tuş kanunu işleydi. Bana ayet bana şunu hazır, tahlil kılıyordu. Biz bu kapıla ki şu ayetten şunu için kılıyordunuz. وَمَا أَكْسَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ Aksar adamlar siz her şeyinize merak etmeyin beraber. Hüttü kere ki nutfanı 1 milyon 999 bin 999 tası siz haklısıyızın beraber onanın konu getirip vurma gene dek. Aksar adam hem hüttü şimdi siz haklısıyızın cennetine kirmeydi. Ula çünkü enerji halas. Şunu düşünün. Ana bunu yana bize tasdığı Resulullah'ın hadisleri kıyamette Allah Teala Adem Aleyhisselam'a karab ahric ba'senler min zürriyetik deydi. Zürriyetinden cehennem güruhunu acilat deydi. Ya kanaka cehennem güruhu ise min külli 1999 her 1000 adamdan 999 cehennemde ketti karima. Hüttü yukarıdaki kanun cari bul yaptı mı? Dünyada insanın nutfasından 2 milyon tasından bittesi onanın konuna ekirip insan bulup yere bir koyanı hayat konuna küçük biti yaptı mı? Hüttü şunundaki kıyamet diyem insan zatından bittesi, o ziyaretliğinin gayeye girişken bulup her 1000 bittesi cennetki kiraydı da koyan 999 saat hacet konuya yani cehennemki şükür biterdi. Bu hepsi mi? Bağlı kanunlar, kendi birbiri gibi bağlı. Ben mesela de yakışık şunu alışkıyla yani. Maksat bu ayetten bana şu yaptı çüntürüş. Bu yapılardan yani ayette ki bana şu yaptı çüntürüş ki Resulü Selam'ın Allah teselli bildir yaptı. Siz ukunmayın, ne demek menge adamlar iman kiltirme yaptı, ne demek kafir kub dünyada, ne demek bu gazendeler tükemeydi. Çünkü adam zaten uzuşuyor. Kanunu çünün siz deyip de Allah Teala. Kaderi kanun bilen teselli bildiriyordu. Şer'i kanununu işletçiliğinde sabır kılıçlık ki. Yani davatta, cihatta sabır kılıçlık ki. وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ وَلَا تَسْأَلُهُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرِ Siz onlardan bunda bir hak soru etkeniz yok. Kısırlarda ayeti bir işte yok ki din tarikatçılığıydı. اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرُ لِلْعَالَمِينَ Bu fakat alemlerge isletme halas. Yani hazır bana Yusuf Aleyhisselam kısalarda temkin hakkında gapırsayız, Yusuf Aleyhisselam patçoklilikleri hakkında gapırsayız,
Bazı nodonlarda hayolga shunday fikr keladi ki, ha, sizlar ham Yusufga o'xshab oxir-oqibat mana saltanatga o'tirmoqchisizlar-da. Maqsadlaringiz shu ekan sizlarni, bildirib qo'ydinglar-ku mana. Ehtimol bu gapni kofirlar Rasulullohga ham aytishi mumkin edi. Ha, demak Yusufga o'xshab sen ham shu bir saltanatga o'tirishni istebsan ekan-da, bir vazir bo'lib olishdimi? Shunaqangi bir narsani istebsan ekan-da, shu uchun Yusuf qissasini o'zingga ibrat qilib yozibsan mana. Deyishi mumkin edi. Deydi ham aslida. Ana bildirib qo'yding maqsadingni, saltanatga o'tirish ekanligingni deydi. Alloh shuning uchun oxirida qissani shunday yakunlayaptiki, siz bu yerda haq so'rayotganingiz yo'q ulardan. O'tkazib qo'y meni biron joyga kursiga. Masalan, hali vazir qilib qo'y Yusuf alayhissalomdek yoki bir mufti qilib qo'y deyotgan yo'q hech kim ularga. Bu faqat eslatma bo'lyapti. Yaxshilik qilgan oqibati nima yo? Yomonlik qilib yaxshilik yo'liga kurashganning oqibati nima? Hiç kim hiç kimden bir yerde saltanat, mülk, mansab talep kılıyken yok. Ana şunu islatıp koyuyordu. Ta ki onlarca hayal edip şuna kendine bir şüphe kırmazsın. Sıra saltanat isteyip sıra diye. Allah Teala dedi ki, ikinci ayette, لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِعُلِ الْأَلْبَابِ بَتَحْقِقْ onların kıssalarında akıl ilgilerine ibretler vardır dedi. Yani, ötken bana peygamberler kıssalarında. Ana shu chirim aytdik biz. Qissalar o'qishni ibratomuz uslubda o'qish kerak. Alloh mana shuni qissa yakunida eslatyapti. Ularning qissalarida juda ham bir yoqimli rivoyatlar bor deyotgani yo'q. Laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab degan. Aql egalariga ibratlar bor. Ibrat degani uni ustidan boshqa narsaga siz o'tib olasiz. Masalan, Abara fulanun al-jisra deydi. Palonca ko'prik ustidan o'tdi deydi. Ubur nima degani? Bilmasan ustidan o'tib ketish. Masalan, daryodan o'zi o'ta olmayotgandik, ko'prik bor edi, shu ko'prikka chiqdik, o'tib ketdik. Qissadan ibrat olish degani qissani narigi qirg'og'iga qarash degani. Tushunarli bo'ldimi? Qissadan ibrat olish qissani narigi tomoniga o'tish. Ko'pchilikka maxfiy bo'lgan qirralarini ochish degani. Buni kim qilolar ekan? Ulul albab qilolar ekan. Aql kerak insonga uchun. Shuning uchun ham siz hech qachon ajablanmangki, masalan, hech kim nauzubillah o'zini aql deyman deb bu yerda gapirayotgani yo'q. Nima uchun masalan gohida inson e'tiroz bildirish mumkin? Bu qissalarda shunaqangi gaplar bor ekan, Ibn Kasir gapirmagan. Bu qissalarda shunaqangi gaplar bor ekan, Tabariy gapirmagan masalan. Palonchi shayxim gapirmagan meni. Sen qayerdan topib chiqding? O'zingcha tahlil qilyapsan bularni deyish mumkin-da. Shuna sen tushuntiryapmiz ki, Alloh aqli bor odamga qissalarda ibrat eshigini ochib qo'ygan. Siz hech qachon uni yopishga haqqingiz yo'q, shuni bilib oling. Ibn Kasir aytmagan ekan, Tabariy aytmagan ekan deb turib. Alloh aytayaptiki, mana aqlingni ishlab qissadan ibrat olaver deyapti. Biz bunda yana istiobni iddao qilmaymiz, ya'ni bor ibratni chiqardik deb. Ishlating aqlingizni, bizdan da ko'p chiqaring. Biz gapirmagan gaplarni qissadan chiqaring masalan. Albatta, mana bu narsaga eshik ochiq. Albatta, biz ham buni hammasini o'zimiz cho'ntagimizdan gapirganimiz yo'q. Fazilatda, ya'ni o'zimizga nisbat bermayapmiz bu yerda. Ulamolarning kitoblaridan, garchi aynan shu oyatni tafsirda aytishmagan bo'lsa ham, lekin umumiy shariatni gapirib tahlil qilganda ulamolar gapirgan gaplardan olib, mana shu yerda uni qo'llab, shu qavoidlarni. Shu ibratlar olinyapti bu yerdan, ya'ni. Demak, mana bu narsada eshik ochiq demoqchiman maqsad. Hiç kim bu işi yapış hakkı yok. Men şeyhim gapirmagan, u gapirmagan, bu gapirmagan deb turib. Alloh aytayapti mana, ulil albabga ularda qissalarda ibrat bor deydi. Ma kana hadisan yuftara, bu to'qib chiqilgan gap emas bu deyapti. Demek qarang, ana shu qissalarda ichidan ibrat olib gapirsangiz ham to'qib chiqilgan gap emas u. Chunki siz ibratni o'sha qissani ibratini gapiryapsiz. O'shandan kelib chiqib gapiryapsiz ya'ni. Ma kana hadisan yuftara. Walakin tasdiq alladhi bayna yaday. Lekin bu o'zidan avvalgi ya'ni Qur'on ya'ni makana hadisan yuftaro deganda Qur'on desagan bo'ladi. Bu Qur'on to'qima gap emas demak. Vahiy bu. Walakin tasdiq alladhi bayna yaday. Bu Qur'on o'zidan oldingi kitoblarning tasdig'idir. Qur'on o'zidan oldingi kitoblar tasdig'i. Ya'ni Tavrotda ham bor edi bunga o'xshagan qissalar, Injilda ham bor edi, Zaburda ham bor edi. Va tafsil kulli şey va bu Qur'on barcha narsaning tafsilotidir. Ya'ni insonlar muhtoj bo'lgan barcha narsani, halol harom tafsiloti. Ana shunda siz tushunmasligingiz mumkin ehtimol.
Kur'an barcha narsani tafsiloti dedi. Holbuki masalan Yusuf alayhissalomning qissasidagi tafsilotlarni o'zi to'liq aytmadi-ku hammasini. Yuqorida aytganimizdek, necha yil ular ayrildi? Necha yildan keyin jam bo'ldi? Yusuf alayhissalom hali Zulayxoga uylandimi, yo'qmi? Aziz nima bo'ldi? Jumboqligicha qolib ketdi-ku bular. Hamma narsani tafsilot deyapti holbuki. Ana shu uchun tushunishimiz kerakki, hamma narsani tafsiloti deganda odamzod dunyo va oxiratida muhtoj bo'lgan hamma narsani. Sizga nima kerak Yusuf alayhissalom to'shagi? Uylandim yok mu o hatınge başka buldum. Mayla biz onu ettik. İsrail devletlerde ahli kitaplar gapirgen uylandı. Kiyin bakıra olup çıktı başka kaşka mayla. Lekin sizge neme fayda var ondan? Dünya izge vaki ahiret izge. Peygamber uylengen uylenme genden. Yok ki onu hatını bakıra bugen bu mu genden? Neme fayda var sizge onu? Demek Kur'an hemen sen tafsilat digendir. Bana kanki kirekmez nesiller tafsilat olmaz Kur'an. Sizge dünya izge ve ahiret izge kirelik nesillere tafsilat bu Kur'an. Tafsila kulli şey deganda mana shuni tushunish kerak. Hamma sizga dunyoingiz va oxiratingizda ibrat bo'lgan kerak narsalarning tafsiloti. Va huda va bu Qur'on va mana shu qissalar bu Qur'ondagi hidoyatdir va rahmatdir iymon keltiradigan qavmga. Demak qarang. Qur'onda inson o'ziga muhtoj bo'lgan narsalarni, dunyosiga muhtoj bo'lgan narsalarni, kabi kofirlar ham Qur'ondan topishi mumkin ekan. Lekin hidoyatni faqat mu'minlar topadi Qur'ondan. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki yuqorida Qur'on hamma narsaning tafsiloti deyapti-da bu ya'ni mu'minlarga demayapti uni hammaga. Kelsa kofirlar ham Qur'ondan o'zining dunyosiga, kashfiyotiga, ixtirosiga dalolat topishi mumkin. Mumkin bu narsa. Qur'on o'zi kashfiyotini beraveradi kofirga. Lekin bu Qur'ondan hidoyat va rahmatni faqat mu'minlar ola oladi. Umumiylarga xos. Shuning uchun aytayaptiki va hudan va rahma liman liqaumin yu'minun. İman keltiradigan qavmlarga hidoyat va rahmatdir deydi bu Qur'on. Hidoyat ya'ni nima degani? Bizda yo'limizni ko'rsatadi. Masalan, hozir Yusuf alayhissalom qissasidan o'qidik-da, biz o'zimizga yo'l topdik-ku. Biz taqdir labirintining qayerlarida ekanmiz. Aytdik-ku, biz hozir tamkindan bosqich, tamkindan avvalgi ibtilo bosqichlarida ekanmiz biz hozir ummat tarzida ya'ni. G'urbat, ayriliq va hokazo. Hidoyat degani ana shu bo'ladi. Ya'ni de yo'lingizni bilib olasiz. Siz hozir qayerdasiz? Taqdir labirintini. Qayerdasiz siz hozir? Mana qissaga qarab ana shunga o'zingizga yo'l topa olasiz. Huda degani shu. Dunyoingizni ham siz o'zingizni qayerdaligingizni shu qissalar orqali ko'rib olasiz va oxiratingizni ham shundan keyin yo'l topasiz. Qissalar ta'bir joyisi bugungi zamonaviy tilda aytsak, bizga navigator vazifasini o'taydi. Bugungi kunda telefonlarda boshqalar shunaqangi programma borki mana. Xarita. Siz qayerda turibsiz hozir? 100 metrdan keyin nima keladi? O'ngga burilsangiz nima bor? Chapga burilsangiz nima bor? To'g'ri yo'lga yursangiz nima bor? Orqada esa nima o'tdi? Biz esa qayerdamiz? Deb turib xaritadan o'zimiz qaydaligimizni bilib olamiz-da, keyin nima qilamiz? Ha, demak to'g'riga qarab yurishim kerak. Shunda keyin 100 metrdan keyin falon narsa keladi. Deymiz-da, to'g'riga qarab bosamiz. Qissalar huda degan ana shu bo'ladi. Bizga mana shu vazifani o'taydi. Ya'ni biz qayerdaligimizni bizga ko'rsatib beradi. Navigator vazifasini o'taydi. Va hudan va rahmatan va rahmat. Ya'ni biz shundan Allohning rahmatini olamiz o'zimizga. Shunga amal qilib Allohning rahmatiga erishamiz ya'ni. Liqomi yu'minun. Iymon keltiradigan qavmlarga hidoyat va rahmatdir deyapti. Mana shu yerda Yusuf alayhissalom qissasini tugatdi berdi muallif. Aslida Yusuf surasidagi oxiridagi ba'zi oyatlarni keltirmadim. Chunki hozir mana liqomi yu'minun deganda qissani tugatib qo'ydi Yusuf alayhissalom surasini oxirida kelgan nima bilan tugatdi shu yerda oyat bilan. Lekin undan avval boshqa oyatlar ham bordi. Xususan yuqoridagi va ma tasaluhum alayhi min ajrin in huwa illa zikrul lil alamin oyatidan keyin siz haq so'rayotganingiz yo'q deganda va kayyim min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun oyati bor. Yusuf surasining 105-chi oyati. Qancha ibratlarni oldidan o'tyaptilar bular samovat va yerda o'tib ketaveradi, hech shundan ibrat olmay qaramay. Ya'ni bunda Rasulullohga yana tasalli bor edi. Ya'ni endi Qur'ondan ibrat olmasa siz kuyinmang. Ular atrofida shuncha tabiatdagi ibratlardan ibrat olmay bezrayib o'tib ketaveradi hamma narsani oldidan. Qur'ondan ibrat olmasa endi siz kuyinmang degan tasallilar bor. Va ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun degan oyat bor keyin. Ularni ko'pchiligi Allohga iymon keltirmaydi. Magar iymon keltirsa ham mushrik bo'lib iymon keltiradi. Yaratgan bor desa yaratgan bor deydi lekin boshqaga sig'inadi.
Bundan keyin yana boshqa oyatlar. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah. Qo'rqmaydimi ular xotirjam bo'lgan Allohning azobidan ularni qurshovchi bir balo kelishidan qo'rqishmaydimi? Yoki qiyomat soati ular sezmagan holda to'satdan kelib qolishidan qo'rqishmaydimi degan kofirlarga ogohlantiruv bor. Qul hadihi sabili oyati bor keyin. Ayting, men yo'lim ham xuddi ana shunday yo'l mana. Yusuf alayhissalom yo'lidek. Ad'u ilalloh, Allohga da'vat qilaman. Ala basira ilm ustida. Ya'ni ana shu yuqoridagi gap ketib keldik. Ilm ustida degani, ya'ni taqdirni labirintini qayerda turibman men o'zimni yaxshi bilaman. O'tmishimda nima o'tdi-yu, kelajagimda qayerga boraman, amal qilsam yaxshi bilaman. Ana shu ilmni ustida turib da'vat qilaman. Ayting, siz ham shunday deng. Va ana va man ittaba'an. Menga ergashganlar ham xuddi shunday da'vat qiladi deng. Biz Qur'ona ketayotganimiz yo'q, hissiyotga berilib, qayerga ketayotganimiz bilmay. Bilamiz qayerga qarab ketayotganligimizni biz. Yo ihdal hustayayn bu, yo shahodat yoki bo'lmasam nusrat mana. Biz o'sha labirintni mana qayerga borishligini bilamiz oxir oqibat. Ana va man ittaba'ani va subhanalloh va ma ana minal mushrikin deng. Subhanalloh men mushriklardan emasman deng. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى sizdan oldin qanday payg'ambar jo'natgan bo'lsak, erkak kishilarni qishloq shaharlardan payg'ambar qilib jo'natganmiz. Ayol zot payg'ambar bo'lmagan deydi. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ yer yuzida sayr qilib qaramaydilarmi? Oldingilarning oqibati qanday bo'lganini. وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ اتَّقَوْا albatta oxirat diyori taqvodorlarga yaxshidir. أَفَلَا تَعْقِلُونَ aqllaringni ishlatmaysizlarmi? Hatta iza stay'asa rusul oyati bor keyin. Hatta iza stay'asa rusul va zannu annahum qad kutibu ja'ahum nasruna. Hatto qachonki musibatlardan mana payg'ambarlar ham umidsizlikka tushib, ular ham biz yolg'onga chiqarildik deb o'ylab qolganlarida bizning nusratimiz keladi. Yuqorida aytganimizdek, qiyinchilik, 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 yana qiyinchilik oxiri keyin keladi. Buyurdi Rasululloh yana tasalli bo'lyapti. فَنُجِّيَ مَنْ نَشَاءُ xohlaganlarimizga najot beramiz. وَلَا يُرَدُّ بَأْسُنَا عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ va bizning jazoimiz jinoyatchi qavmdan hech qachon rad qilinmaydi. لَقَدْ كَانَ فِي قِصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ deb keyin mana qissa yuqoridagi oyat bilan yakunlangan. مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ كُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ iymon keltiradigan qavmlarga hidoyat va rahmat deb yakunlangan. Demak, mana shu yerda qissa tugadi. Bu oyatlarning tafsilotini keltirmaganlar, biz inshaalloh buni yana Yusuf surasining tafsirida batafsilroq gapiramiz. Mana bu yerda endi kitobimizda Yusuf alayhissalom qissalaridan olinadigan ibratlar deb gapiribdik shu. Endi u shu vaqtgacha nimani o'qidik degan savol tug'ilishi mumkin, ibrat olmasdan. Aslida shu vaqtgacha ham ibrat oldik, faqat bu yerda endi kishi shuni bir xulosalab keltiryapti oxirida ya'ni. Biz buni yakunlasak yaxshi bo'lardi. Shu bilan bugun Yusuf alayhissalom qissasini tugatgan bo'lardik. Birinchisi mana aytayaptilarki, Yusuf alayhissalom qissasidan olinadigan ibrat ba'zi shaxslardan ba'zi narsalarni yashirib ogoh bo'lish kerak ekan. Buni qayerdan oldilar? Qissani avvalda aytganimizda Yusuf alayhissalomga otalari Yaqub aytdi, "Tushingni akalaringga aytma" dedi. Buni ham o'rinda gapirdik biz tafsilotini. Shuning uchun bu yerda tafsilotini yana qayta o'qib o'tirmaymiz. Ba'zi narsalarni berkitish kerak. Rasulullohim hadislarini aytdik. Istaeenu ala qada'i hawaijikum bil kitman. Ishlarni bitirishda maxfiylikdan foydalaninglar deganlar. O, nodonlarga aldanmang giroylik qilib, turolsan, yuzingni ko'rsat, basharingni ko'rsat deyotganlarga. Nodon bu, na shariat tushunadi, naki bir dunyo qonuni tushunadi. Xo'p, ikkinchisi hasad siyli rahmlar uzilishiga undar ekan odam. Buni Yusuf alayhissalomning akalarida ko'rdik mana. Ukasini o'ldirmoqchi bo'lishdi, quduqqa tashlashdi. Agar Yusuf alayhissalom ishida johillik qilsalar, bor hamming deb ertaga haydab yubordi oldiga kelganda. Ha, endi keldingmi? Shu vaqtgacha qayerda eding deb. Hozir aytyapmiz-ku, ba'zi onalar ana shunaqangi ahmoq. Masalan, bir vaqtlar uni eri tashlab ketgan bolalari bilan. Xo'p, uni senga azob bergan bo'lsa, u bolasi baribir uni anovi. Sen qo'yningdagi bola va u bolani otasi u odam. Hali bechora ota erta bir kun qaraganda oldiga kelsa, ha, endi ketdimi dadang deydi. Shu vaqtgacha qayerda edi ekan, borsin yo'qolsin deydi. Voy nodon, sen hozir siyla rahmni uzibsan ichingdagi bugina bilan o'zing. Mana shuni tushunish kerak. U parosatsizlik qilmaslik kerak. Kap-katta kampirlar, ayollar shuni qilib yotadi.
Yahudi yaki erkeklar şunday qiladi. Ha, endi kelibdi moningiz, borsin deydi. U hasadda deb inson o'zini siylar rahmni uzishga sabab emaslik kerak. Man qata'aki qata'ahulloh dedilar. Yoki Alloh taolo hadis qudsida man qata'atik man qata'aki qata'tuhu dedi. Kim seni uzsa men uni uzaman dedi Alloh. Odam qo'rqish kerak, siylar rahmni unaqangi o'zini ginasini deb uzib qo'yishdan ya'ni. Bu ham shu Yusuf alayhissalomning akalari bilan o'rtadagi qissalardan sodir bo'ldi. Yusuf alayhissalom shu yerda mana ahmoqlik qissalar nauzubillah siylar rahmni uzib ketardi, lekin u kishi Allohning payg'ambari edi. O'shunaqangi mana ba'zi ahmoqlarga o'xshab ahmoqlik qilmadi, kechirib yubordi akalarini. Yoki otalari ham mana. Keyingisi 3-uchinchi foyda. 462-sida keladi mana. La budda min al-imtihan. Imtihon bo'lmay iloji yo'q ekan. Mana quduq, undan keyin qullik, undan keyin ayol fitnasi, undan keyin qamoq fitnasi, undan keyin Yaqub alayhissalom ko'r bo'lib qolgan va hokazo. Imtihonsiz dunyo bo'lmas ekan. Va oqibat esa sabr qiluvchilarga bo'lar ekan. Garchi u oqibat qancha yillar keyin bo'lsa-da mana. Yusuf alayhissalomga necha yillar keyin bo'ldi, lekin oqibat bo'ldi oxir oqibat mana. Keyingisi Yusuf alayhissalom iffatda o'rnak bo'lish kerak bizga. Ayol eshiklarni yopgan hojasi uni ustiga Yusuf alayhissalomni. Hech kim yo'q. Ayol o'zi chaqirib turibdi, u kishi ayolni yo'ldan urib, masalan, uni haligi bugungi kundagidek mana profiliga yozib, yo'ldan urmoqchi bo'lib harakat qilib, shunaqangi ahmoqliklar bor-da, ko'ryapsiz hayotda. Shunda ham bo'ladi mana, qarang, ahvolni qarang mana. Eshitdik bu narsani, ko'rdik. Qancha kim bu narsani gapirdik ham. Diniy kanal ochib olib, diniy kanal. Keyin shunga a'zo bo'lgan ayollarni kanalda endi admini ko'rib turadi-yu. Kirib olib, shularga sekin-sekin bitta salom berib chiqyapti. Hammasiga. Hatto shu birontasi chiqib qolib uylanmoqchiman deyapti. Shunaqa qilib topilnadimi xotin? Qizlar ketdan quvib, ya'ni. Allohni yo'lidan foydalanib xotin topmoqchimisan sen? Qanaqa ahmoqlik bu? Bu narsadan odam qo'rqish kerak-da, Allohni dinidan foydalanib harom qiladimi odam ya'ni? Va shunchaki ko'chadan chiqib yuqoriga bitta qiz ketdan quvib yurgan odamni gunoh yengilroq bo'lib qoladi sendan unda. U ayol bechora u kanalga dinni ishlataman deb kiryapti, bu kishi bo'lsa uni fitnalayapti kirib olib. Ko'rasizmi mana qanaqangi ahvol? Qanaqangi bu turishda bizni odamlarga bu yana natijani kutadi bu. Nusratni unaqangi tamkinni. Qarang, Sulaymon qanday axloqdan tamkinga erishdilar. Ko'rasizmi axloq bilan tamkin o'rtasida qanaqa bog'liq bor? Iffatdan tamkinga erishyaptilar. Sabab bo'lyapti shu narsa. Bu yog'i o'zi rasvo chiqib yotgan bo'lsa bu yoshlarni ahvolini. Bu qanaqa bo'ladi ertaga musulmonlarga imkoniyat kelishligi. Yana bularga yadrning quroldan gapiradi. Vertolyotni gapiradi, samolyotni gapiradi ular. Aytayapmiz-ku biz o'zimizni tanisak kimligimizni qullikdan chiqib bo'lsa ham mana pochoq bo'lib ketamiz kerak bo'lsa. Qamoqdan chiqib bo'lsa ham ya'ni. Mana Yusuf alayhissalom iffatda o'rnak bo'lish kerak bo'ldi odamlarga. Ayol o'zi chaqirib o'tiribdi, Yusuf alayhissalom qochyaptilar. Avoz aksi. Ayollar qochyapti, u erkak orqasidan quvilib yuribdi. Uylanaman degan maqsad bilan. Bunday bo'lmaydi ya'ni. Hattoki qamalib ketaman deyapti shu yo'lda qarang. Ha, bahonalar qilsa bo'lardi, kishi ham dedik mana, ayol o'zi chaqirdi, men hozir majburman men. Zarurat holati bo'lib qoldi endi. Ikroh holatdaman men deb. Yo'q, qamalib ketdilar, oxir-oqibat tamkin bo'ldi mana. Ko'rasizmi qanday juziy narsalardan ham tamkinga e'tibori bor, daxli bor. Bitta ayol fitnasidan shunday yuz o'girganligi u kishini va boshqa shunga o'xshab axloqlari, sabrlari tamkinga sabab bo'ldi. Mana bu narsa demak ibrat bo'lish kerak. Buni Muso alayhissalom qissasidan ham o'tamiz yana. Payg'ambarlar siyratida iffat ularda qanday tamkinga erishligi sababligi. Shuni bilib oling. Iffat hattoki ana shunaqangi iffatli xotinga erishishiga sabab. O'tamiz albatta Muso alayhissalom qissasidan. Keyingi mavzu shu haqida. Beshinchisi, musulmon insonni shiori bo'lib qolish kerak Yusuf alayhissalom aytgan gapi. Har qanday harom harish tursa yoki boshqa bitta azob, qamoq tursa, ikkalasidan bittasini qilishga majbur bo'lib qolsak, ana unda iloji yo'q, qamoqli bo'lsa ham men tanlayman deyishimiz kerak bo'ladi. Aytdik, biz o'zimizcha pahlavonlik qilib, hali o'zi yo'q narsaga meni qaranglar, qamanglar deb chiqib olmaymiz chiqib olib. Buni aytmayapmiz biz. Oldimizga shunday yo'lga tiqildikki, ikkita ishni qilish kerak. Yo qamalish, yoki o'sha harom harish qilish, yoki bitta shirk kufrni qilish, yoki birovni sotish masalan. Ana shunaqa paytda iloji yo'q, biz qamoq tanlashimiz kerak. Avvaldan o'zimizga qamoq tilab olish gapirilmayapti bu yerda. Mana Yusuf alayhissalom aytgandek, Robbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi, tashyor bo'lib qolish kerak. Har qanday haromga yoki shunaqangi tazyiqqa tushgan odamni shiori bo'lish kerak. Ey Robbim, menga qamoq suyukli, bu sizlar chaqirayotgan narsalardan deya olish kerak. Yoki bu ular chaqirayotgan narsalardan.
Bu Müslümanın şiarı olsun. Biz bunu avlaviyat dersi diye mi yapırdık? Kamakı çüşü hem avla. Eğer şunun ortadan din âli olsa, şunun ortadan eğer haram harçtan değilse insan. Lekin yine tekrar etmem. Uzun sonra var uzun ki hala pahlamanlık kılıp diyenemez bu. Yok oydan. Başka çüşüp dururken de bu. Başka yol kalmakken de üçüncü yol yani. Yani demek mal dünya mı mesela? Bansap mı? Ahli mi? Başka mı? Hem mi nasıl? Kurban buluştuk. Turgan bo'lsa ham, bu yerda Allohning dini turgan bo'lsa, qurbon qilishga tayyor bo'lish kerak. Allohning dini uchun. Qaysi dinda bor ekan bu deb o'tiravermaydi. Ana shunda insonlarga tamkin keladi. Buni o'rinda gapirdik endi, ya'ni. Shu jamiyat aytayotgan fahshni rad qilishga cheklanmaydi bu Robbisiz nohab bo'laga deyish. Qamoq yaxshi menga unasalaringdan deyish faqat fahshga to'g'ri kelgandagina aytiladigan gap emas. Har qanday ma'siyatga to'g'ri kelganda yoki tahdid boshqa narsalarda aytiladigan gap. Oltinchisi, da'vatchi odam jamiki holatda Allohga da'vat qilish kerak. To'xtamaydi u. Hozir ishim boshimni otib yotdi, xotinim tug'yapti, bolam kasal, u narsa bo'lmaydi hech qachon. Hech qachon da'vatchi to'xtamay da'vat qiladi. Bunga dalil va inspektsion qissasida qamoqqa kirsa ham da'vat qilyapti, podshoh to'liga borsa ham da'vat qilyapti. Otasi kelsa ertaga, onasi kelsa, aka-ukalar oldiga yig'ilsa, ya'ni da'vat qilib yotib qaring. Gapi da'vatga aylanib qolganligidan dalak beradi bu. Buradan da'vatga o'tib ketyapti. Akalar bilan yig'ilib Allohning ne'matini eslab, buradan da'vatga aylanib ketyapti gap so'zi. Demak, da'vat qanday qilib bo'ladi? Hamma yurgan, turgani, o'tirgani da'vat bo'ladi. Shuning uchun bugungi kunda biz qarang, bizga shuni bitta imkoniyati bor bugungi kunda mana. Internetda, kommentlarda bir joyda bitta odam ahmoqona gapni gapiryaptimi? Parosatsizligidan, din uchun emasligidan. O'sha yerda siz ko'rdingiz, o'qidingizmi? Chiroyli uslubda o'shanga hujjat qoyim qilmay o'tib ketmang. Shuni biling. Aytyapmiz masalan, bizni o'zbekchilikka tekkan kasal haligacha bor shu narsa. Alloh nazar tushgan bo'lmasa muftiy qilib qo'ymaydi. Alloh nazar tushgan bo'lmasa hokim qilib qo'ymaydi. Ana shu gapni o'qidingizmi bu joyda debdi. Misol tarzida aytyapman-da, ya'ni. O'shanda hey nodon deb o'tib ketmang yoki kirib o'sha bilan so'kishmang, tushuntiring unga oyat bilan, hadis bilan. Olsin olsin, olmasa olmasin, siz tushuntiring. Vazminlik bilan. Ey sen iflos deb boshlamang birdan. Yoki tog'ut nimalar deb boshlamang, tushuntiring. Ey barak topkur. Ha doim ham Alloh nazari tushsa, u odam bunday mansabga o'tiravermaydi. Axir mana Firavn ham mansabga o'tirgan. Alloh nazari tushgan emas-ku bu degani. Lenin ham mansabga o'tirgan. Alloh nazari tushgan degani emas-ku. Gitler ham mansabga o'tirgan. Alloh nazari tushgan degani emas-ku bu. Buni uchun mana oyat, mana hadis deb keting bu yerda. Ish fikringiz odamzodga bittasiga bo'lsa ham shu bitta yaxshilikda ilinib keting. Jamiyat mana shu bilan isloq bo'ladi. Bugun kunda borib odamlarni ichiga kirib da'vat qilishga bugun imkoniyatimiz yo'q bizda. Mana shu bilan imkoniyat bor. Hamma internetda o'tiribdi bezarib qarab bir-biriga. Bitta imkoniyat shu demak bizni qo'limizda oldi. Toki o'sha odamlarni ich-ichiga kirib da'vat qilishga imkoniyat kelganiga qadar ham hozir qilinadigan ish shu. Mana shuni bilish kerak. Mana Yusuf alayhissalom siyratdan ibrat. Bunga bitta dalil ekan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam siyratdan keltirgan ekanlar bu yerda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq bilan hijrat qilib ketayotganlarida yo'lda Buraydah ibn al-Husayb al-Aslamiy degan kishiga yo'liqadilar. O'zini qavm bilan ketayotgan bo'ladi u kishi. Qani Rasululloh Madinadagi hijrat qilib ketyaptilar Abu Bakr bilan birga. Qoch hozir orqamdan. Kofirlar quvlab kelyapti. Hijrat vaqtida hozir shu yerda da'vat qilamanmi demaganlar. Yo'l-yo'lakay da'vat qilib ketganlar Buraydani qavmi bilan birga. Ular islomga chaqirganlar, islomga kirgan. Ko'ryapsizmi? Yo'l-yo'lakay hijratda ham da'vat qilib ketyaptilar. Demak, tinmaydi. Da'vatchi odam mana shu ishi shu bo'ladi. Mana shuni hozir odamlar tushunmaydi. Siz da'vat uchun masalan, odamlarni o'sha nimadir yaxshilikni ilinay, boshqa qilay deb odamlarga ilinsangiz sizni shunaqangi haligi bir muomala sizga chiqaradi, boshqaga chiqaradi. Ya'ni o'tirib olib uyda tinmay o'qigan, dars qilgan chiqib odamlarga qo'shilmaydi, odamlar bilan gaplashmaydi. Siz bilan gap berib o'tirishga ham chiqib endi. Odamni ya'ni o'zining vazifasi bor-da. Alloh uni chunki shunga yetdi, mansabni berib qo'ygan bo'lsa, shuning uchun Alloh uni rizqlantirayotgan bo'lsa, ishi shu bo'lish kerak endi u odam. Chiqib hangoma qilib o'tirishga ham odam siz bilan. Odam o'zining vazifasini qilish kerak-da hamma. Buni odam tushunish kerak. Rasululloh siyratlarini qarang. Yo'l-yo'lakay da'vat. Hamma yerda ishlar shu bo'lgan. Yusuf alayhissalomni ham ishi shu mana qarang. Qayerga borsa, qamoqqa kirsa ham, taxtga o'tirsa ham, hamma yerda da'vat qilgan. Xo'p, demak, keyingisi mana 7-chi ibrat al-afu 'inda al-maqdara. Qudrat vaqtida af etishni o'rganish kerak. Masalan, bittaga kuchingiz yetib turgan vaqtda kechirib yuborishlikni bilishingiz kerak. Masalan, mana Yusuf alayhissalom siyratda ko'rdik. Shuncha azobni akalariga kuchi yetib, pochoq bo'lib turgan joyda shunday bir og'iz gap bilan kechirib yubordilar. Alloh kechirsin sizlarni deb. Rasulullohning siratida ham misol qildik biz. 8-chisi o'limni orzu qilish. Buni biz aytdik. Yusuf alayhissalom o'limni orzu qilganlari yo'q dedik.
Doğru, insan fitneye geçirse ölümünü azal kılıçlığı gibi mümkün. Mesela Deccal hadisindeki gen. Kıyamattan aval Müslüman Deccal vakti de kabirde aldığından ıttırıp kanıyla şunun uğruna da bulsam deydi. Fitne kattıklı giden. İnsan eğer fitneye geçirip olsa bu günümden şu ölüp gitsem yakışıydı fitnelenmeyi dese caiz bulardı. Yani mesela dinde adamlar kıyınar yaptı, imandan kayıt geçişten hork yaptı adam. Hakikaten aşıklı o şeyden uğurlarda. Ya ki Firavun'un sihirgerlerini keltirdiler. Firavun'un sihirgerleri hem Rabbena afriq aleyna sabra ve tevaffana muslimin deyip dua kıyken iman keltirgen vakti. Ey Rabbimiz biz üstümüzdeki sabrını yağdır. Tezrak bizi musulman kılıp canımız daha. Şu Firavun bizde imanımızdan kaytarıp koymasın. Tezrak öyle koyarak deyip dua kılışken. Demek insan kattık zulüm arkalık imanını yıkatıştan korksa ondan sonra canını alıp koy ey Allah'ım iman üstüde dese bu ne? Bizar bu gendenmez mi o kıyınçlikten? İmanını yıkatıp koyuştan korkkanlıktan. Şimdi memnun meseleler de mi yukarıda oranı da çöntürdük. Hatta şimdi Ali radıyallahu anhudan ki gen bana. Şu ahırda, umurlarının ahırda fitne kopayıp gitken peyde dua gerekenler. Allahümme huzni ileyk fakat saimtuhum ve saimuni diyorlar. Allahümme ben uzun huzurunge kudargen. Men bulardan bizarın çıkıp gitti, bulardan benden bizarın çıkıp gitti diyorlar. Adamlardı yani. Tüm mi fitne bulurken bulurken. Ahir ben Allah şunu şahadet bilen silip uzun huzurunge kudargen. Daha kazabın yoksa gen oranı da gepirdik bu mazunu. Kingi bırak 9.'si. Sahabelerde tutup Allah'a tavakkal kılış gerek. Sahabelerde tutmaya tavakkal kılışam yok. Kutu şundaki sahabelerde yapışvarışam yok. Etti ki sahabeler insanın kalbine in kurup gitip. Gavulup gitip, sahabeki aylanıp, hemen seke sahabede, sahabede doğuruşam yok. Bunu bana Yakub Aleyhisselam seyretten düşündük. Bitti ihiden kirmeyler, herkese ihiden kiriyler dediler. Sahabeti tuttular mı? Şimdi ahırda ayıp koydular ki sahabeti tutup yapışvarışam yok. Şimdi yani, vay vay kus değmesin de kus mün çok az, kalemper mün çok az. Yani devazan tepesi ki kalışta asıp koy, ısırgıda asıp koy, hadise kus değilmesin. Bana Yakup ham etken egen degenemez. O ayet devamı da ayetti ki Allah'ta o kişinin sözünü. Amin bu işçiler bilen sizlerden hiçbir balayı kazanan artı olmayayım mı bari bir? Doğru dedi Allah'ın kaderi. Lakin bir sebep dedi. Lakin Allah'ta da Yakup Aleyhisselam'a çünkü tasanna etti. Yakup bilimde ne dedi. Lakin adamlar kubçe gibi ise bilimsiz. Sebep de tutamandı. Sebep onun kalbine en kurup gitmedi. Kovulup gitmedi. Sebep sebepti. Gezek yok gitmedi yani. Yusuf Aleyhisselam ise, Yakup Aleyhisselam ise bilimde ne dedi. Sebep de tutuşmuyor. Tevakkül mü? Bunu yaşlı bilirdi. Bunu hemen onun da yapırdık. Tevakkül kırıklar dedi. Kiyen insan uzun uzun maktab boşluluk tarafı kılışı. Bunu avlaviyat dersi deyip yapırdık. Caiz bunlar dedim. Oradaki günde insan din için, uzun üçünmez, avruz üçünmez. Gahut uzun maktabı caiz bunlar dedik. Bu فَلَا تُزَكُوا أَنْفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمْ بِمَنْ اِتَّقَوَ آيَتِكَ زِدِمَز Uzayınca uzayın, baha vermeyeler, Allah bulardı kim takvadarlıgını dediğinde bu ammeten hüküm halas. Lekin gâhıda Allah bulardı. İnsan uzun uzun baha verip faziletlerini yapışlığı, insanlar onu tanışlığı için. Ondan ki o yaşlılıklarda alışlığı için. Bunun avlaviyat dersi ki misallarda kilitledik. Bana bir de Yusuf Aleyhisselam kısası da şunu misalini oturlandım bana. Başlık tarif kılıçtan kod düşündüğü mesela. Uyam aslida joizmas. Mana hadisda kelgan Abu Musa al-Ash'ari hadislarida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldilarga men va qavmimdan 2 kishi kirdik. Haligi 2 ta kishini biri aytdi, bizni amir qiling bir joyga ya Rasululloh dedi. Ikkinchisi ham xuddi shunday dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunda biz bu ishga so'ragan odamni va bunga haris bo'lgan odamni boshliq qilmaymiz deganlar. Asl hukm shu. Lekin gohida aytdik, Yusuf alayhisalom singari boshqa bir hech qanday yaroqli kadr yo'q bo'lsa, agar inson o'zini o'sha yerda yaroqlik bilsa o'ziga ishonsa boshliq bo'lib tatay olmasligiga o'rinda o'sha boshliqni talab qilishlik ham joiz bo'lar ekan mana Yusuf alayhisalom talab qildilar. Buni aloviyat darsda gapirdik. Boshqalar chunki yaramasdi, Yusuf alayhisalom qilgan ishni qila olmasdi. Maqsad xususan Allohning hukmlarini joriy qilish bo'lsa, shariatni qoyim qilish bo'lsa, bandalarga iymon ilashish bo'lsa, mana bu joiz bo'ladi. Xo'p, endi kofirni qo'lidan musulmon odam boshliqlikka vali bo'lishligi joizmi yo'qmi? Bu ham masalan o'sha avlaviyat darsida gapirdik. Bu yerda ham mana Yusuf alayhisalom qissasida shunga ishora bo'ldi. Mana Qotadani gaplarini keltirgan ekanlar muallif yerda. Qotada aytgan ekanlar Yusuf alayhisalom qilgan ishlari kofir podshohdan viloyat talab qilganliklari dalilki inson zolim sulton qo'lida biror bir mansabga o'tirib ish qilsa bo'ladi. U hukmda shirik bo'lib qolish sanalmaydi. Bugungi kunda mana xavorijda aytilgandek birdan kofirdan olib uni tog'otga solinmaydi. Şirik bu kalıdır. Qotada aytayapti buni. Tobiin bu qotada. Salaf solihlar qadimdan masalan kerak bo'lsa, bog'iylar tomonidan ham qozilikka vali bo'lib kelgan. Xavorijlar bog'iylarda saltanatida masalan, hukumatida sulton bo'lgan
salaf solihlar ham bo'lgan, o'zi xavorij bo'lmasa ham. Sababi ularni tuzatish uchun kimdir qilish kerak endi o'sha ishni. Xavorij deb hammasi xavorij deb tashib ketishgan bo'lar masalan. Yoki bog'i deb bog'ilar. Xuddi shunday kofirlardan ham kerak bo'lsa agar qo'yib bersa sharti shu. Qo'yib bersa siz diningizga o'zingiz bilganingizdek qilib amal qilishingizga. Kofirni saltanatida ham inson yurda ishtirok etib musulmonlarni o'sha yerda boshqarishligi, musulmonlarga bir tirgak bo'lishligi joiz bo'ladi. Qotada aytayapman. Shuning uchun ham olim inson bilsa-ki, mana yana o'sha qotadan gap davom etyapti. Agar Allohning amri bilan hukm qilishlikka hech bir yo'l yo'q bo'lsa, zulmni daf qilishga yo'l yo'q bo'lsa, kofir podshohni o'shanga imkoniyat berib bo'lsa ham, o'shani tamkini bilan bo'lsa ham, yoki posiq podshohni tamkini bilan bo'lsa ham dinni qoyim qilish iloji bo'lsa, falahu an yastazhira bih deyapti. Qotadi. Kishi o'sha kofir podshohni o'ziga tirgak qilishi joiz, o'shandan foydalanishligi joiz. Ustoz ham shunday qilganlar. Qo'yib bersa sharti shu. Buni biz ko'p gapirdik o'zimizda. Qo'yib bersa qani endi qo'yib bergan yo'q-da unaqa narsa hech qayerda hozir. Yana mujohid aytgan mana podshoh musulmon bo'lgan degan ta'rif ham bor keyinchalik ya'ni. Tobinlardan mujohid aytyapti. Podshoh musulmon bo'lgan ispaysan qo'ydi. Shuning uchun ham qo'yib bergan ispaysan deydi. Yana mujohid aytgan ekan. Podshoh Yusuf alayhissalomni ra'yidan kelib chiqib ish qilib qaror qabul qilardi degan. Ko'ryapsizmi? Va Yusuf alayhissalomga hech ishida ra'yida e'tiroz bildirmasdi podshoh. Podshoh demak aslida u tobi hukmida edi, Yusuf alayhissalom bo'lsa u matbu hukmida edi. Ya'ni boshida Yusuf alayhissalom. Yusuf alayhissalomga itoatchi edi podshoh. Shu darajada yaxshi ko'rgan Yusuf alayhissalomni. Shuning uchun shunday tushib aytdi-ku, saltanatida kursisiga ham o'tirgizgan. Degan rivoyatlar bor, Alloh alam sahih va sahih. Shu uchun ham Yusuf alayhissalom aka-ukalariga Misrga kirgan paytda xotirjam qo'rqmanglar, Misrda omon eson o'tiringlar deyolganlar. Qani agar bugungi kunda bitta olimgami masalan yoki bitta qo'mondongami mana shunday bo'lsin, qo'yib bersin. Undan keyin u o'tirib hukm qilsa, Allohning hukmi bilan bandalarni boshqarsa, uni hech qanday yomon joyi yo'q. Mana shu uchun aytayapmiz bugungi kunda Talibonni qilayotgan ishini. Xo'p, ruslar bilan bitim tuzgan bo'lsa, Amerika bilan ittifoq tuzayotgan bo'lsa, lekin ko'raylik bir pas o'pkayni bos. Tog'otdan tog'otga solvermay Talibonni ham. Biz bu gapni bugun Taliban tamkinga erishganda gapirganimiz yo'q, shuni biling. Bu da'vatga chiqqan kunimizdan gapirib kelyapmiz bu narsani. Taliban haqida hech qachon yomon gap gapirmaganmiz biz. To'g'ri, nasha bilan biznes qiladi, boshqa deganini yomonlaganmiz. Buni aytdik o'rnida. Endi lekin bu narsani qo'y o'pkayni bos, ertaga ko'raylik. Taliban qani o'tirib nima qiladi hukumatga? Garchi kerak bo'lsa o'sha Afg'oniston hukumatida hududida bo'lsa ham boshqa davlatlar kofir davlatlar bilan ittifoq tuzib, o'sha yerda shariatni qoyim qilsa, odamlarni din bilan boshqarsa, Rossiyani o'ziga tirgak qiladimi? Amerikani o'ziga tirgak qiladimi? Xitoyni o'ziga tirgak qiladimi? Lekin o'zining yurtida musulmonlarni islom bilan boshqarolyaptimi? Unga indalinmaydi. Sen qanaqa odam bo'lasan, Xitoyda, Xitoymayda uyg'urlarni qiynamayotdi desa, bitta odam qo'lida bor saltanatga hukmron. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinada sahobalarga boshliq edilar. Quraysh Makkada sahobalarni qiynab yotardi. Sulh tuzdilarmi? Abu Jandal kelsa berib yubordilarmi? Qo'y endi biz hech narsa qila olmaymiz hozir senga deb. Qanaqa odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deysizmi hozir? Quraysh musulmonlarni qiynab yotdi Rasululloh bilan sulh tuzib, endi men o'tirib Qurayshga deysizmi? A kuchi yetganini qiladi-da. Hozir ham Taliban Xitoy bilan sulh tuzsa agar, Rossiya bilan sulh tuzsa, siz hech bir yerda chiqib tana qilmang agar Taliban o'zini mintaqasida shariat qo'yib qilsa. Rusya bilan sulh tuzib oldi, holbuki Rusya Suriyada musulmonlarni o'ldirib yotdi. Xitoy bilan sulh tuzib oldi, holbuki Xitoy bu yerda uyg'urlarni o'ldirib yotdi. Demang, o'zini hududida kuch yetganini qiladi u. Maqsad shu, kofir bo'lsa ham, tog'ut bo'lsa ham, undan inson falahu an yastazhira bih deyapman. Uni o'ziga tirgak qilishi, undan foydalanishi joiz bo'ladi. Agar u unga qo'yib bersa, maqsad shu, qo'yib bersa. Xo'p, bu yerda mana hozir Qotada bilan mujohid so'zlari bu, gapirilgan gaplar hozir. Tobiinlar bilan ya'ni. Xo'p, bundagi mavzuni cho'zmaymiz, buni ko'p gapirdik chunki. Keyingi mavzu mana. Da'vatchi odam o'zini ana shunday layoqatini bayon qilib berish kerak bo'ladi, keyin o'shanaqangi kattakonlarni oldida. Va kofir nizomida bo'lsa ham viloyat talab qilsa bo'ladi, agar u kofir nizomiga qo'yib bersa. Da'vat qilishligiga boshqaga. Mana o'rni gapirdik. Shuning uchun ham aytdik-ku, takfir chiqarish deb edi, shoshilmaslik, anaqangi gaplar borligi uchun. Xo'p, hozir bo'lmaydi, to'g'ri. Masalan, hozirgi podshohlar qo'yib berayotgan yo'q, lekin shu shubhalar sabab qilyapti mana ixvonlar qilsa, boshqa qilsa. Saylovga borsa kimdir masalan, yoki saylovga borishga fatvo bersa. Birdan oldin kofirdan kofirga solavermaydi. Mana shu shubhalar bor bu yerda. Ular shuni bo'lmaydi deb siz o'ylayotgan bo'lsangiz, ular bo'ladi deb o'ylayotgandir. Modomiki asl masala joiz ekan, muammo nimada ekan? Xo'p, hozir bo'ladimi yo'qmi shu?
Hop siz bu meyde diyapsiz. O bu meyde diyapti. Nima endi shu bilan takfir chiqar bo'lamiz. Hop siz bu meyde diyapsiz, bo'ldi ketavering. Takfir chiqar olmaydingiz shu bilan. Asl masala chunki joiz berdi. Hop, 11-si Allohning fazli marhamatidan nomid bo'lishdan saqlanish kerak ekan. Mana Yaqub alayhissalom oxirigacha umid qilib turdilar. Nomid bo'ladigan kofir qavmga nomid bo'ladi dedilar. 12-si da'vatchi odamga sabr kerak ekan, 80 yil bo'lsa ham mana natijaga erishish uchun. Odam hozir 10 yil, 5 yil gapiradi, 20 yildan beri o'qiyapsan, nima bo'lding, bo'ldi, kel ishla deydi. Ota-onalar xususan farzandiga shunaqa deydi gohida mana. Yoki boshqalar mana. Aytayapsiz o, da'vatchiga sabr kerak, 80 yillar davom etishi mumkin bunaqa hayot. Muhtasham 900 yillik sabr qilgan. Nima deyapsiz sizlar? 5 yil, 10 yildi. Odam demak sabrga o'rganish kerak. Shunday deb aytdik-ku, atimni bomba bo'lsa hamma ustiga yog'dirib olsam, qirib olsam degan odamda ham hali sabr shakllanmagan. Alloh sizga atimni bomba ham bermaydi, atimni bombasiz tamkin ham bermaydi. Shuni bilib oling. Qachon sizda sabr degan Alloh hislatni ko'rsa, 20 yilmi, necha yil, ana shunda keyin beradi atimni bombasiz ham. O'sha sabrsiz sizda atimni bomba bo'ladi. O'sha bilan Alloh sizga beradi. Hammani qirib olsam-da, yo'q qilsam-da, keyin tinchgina yashasam degan odam sabr shakllanmagan hali unda. Ozorga sabr qilish kerak. Aytdik-ku, oldimizdan chiqqan to'g'anoqni buzib o'tib ketsam degan odam ahmoq odam. Buzib o'tib bo'lmaydi, yana boshqa bittasini qo'yadi Alloh oldingizga. Nima qilinadi? Sabr qilib, aylanib o'tilinadi. Buzib o'tib ketib bo'lmaydi hamma narsani. Yani. Da'vatchi odam, demak, yani sabr degan zaruriy narsani hayotida qo'llashlik kerak. Yaqub alayhissalomdan o'rgandik mana. Sabrun jamil deb qancha sabr qildilar. Innama ashku basi va husni ilalloh deb sabr qildilar. Nolam shikoyatimni Allohga qilaman men. Biror tanga men yig'lab siqtab shikoyat qilmayman dedilar. Hammaga chiqib baqiravermasin kerak shuning uchun da'vatchi. Ey ummat, qani san nima bo'lding deb. Siz ham o'sha ummat bittasiz. Siz hech narsa qilib bera olmayotgansiz, ummat ham hech narsa qilib bera olmaydi. Qiziq narsada shu, aytdik-ku, ko'p aytayapmiz. Ey ummat deb hamma narsa ummatni bo'yniga to'nkanadi, sizchi? Siz o'sha ummat bittasiz emasmisiz? Xo'p, bittasiz. Hech narsa qilib bera olmayapsizmi? Nimaga ummatdan talab qilasiz? Odam o'zi boshqa narsa, ummat boshqa narsa deb qichqirmaslik kerak chiqib olib. Sabr qilish kerak. U hammaga o'zini qiynalayotganini chiqib, aga dardini to'ksa-to'masmaslik kerak. Bunday bo'lib ketdim, deb ketdi, qaramaysizlarmi deb. To'g'ri, ummatni masalan shijoatlantirish uchun gapirish boshqa narsa, lekin ommatan u hammaga chiqib odam o'zini dardini doston qilavermaydi endi. Allohga qilinadi shikoyat, arzdi ya'ni. Kim mana taqvo qilsa, sabr qilsa, Alloh keyin muhsinlar ajrini zoya qilmaydi dedi. Taqvo va sabrdan keyin va muhsinlik hislatidan keyin. Mana garchi bu narsa uzoq vaqtlarda bo'lsa ham, naqd bo'lmasa ham deyapti. Yusuf alayhissalomni ziyoratlarida oqibatida ko'rdik buni, u kishining otalarini oqibatida ko'rdik. Bir kuni demak Allohning ne'mati, fazli, marhamati kelar ekan. Mana shu yerda tugadi Yusuf alayhissalomning qissasidan olgan ibratlari. Biz buni Allohning fazli bilan 19-ta dars tutibmiz. Aslida biz alohida bir silsila darsi uyushtirmoqchi edik bu mavzuda. Xuddiki masalan g'ulom izdan hidoyat darsi singari Ahsanul Qasos degan bir silsila darsi uyushtirmoqchi edik. Alloh endi shu nasib qilgan ekan, mana shu qissalar asnosida bu yerda hayotiga kelgan gaplarni, ibratlarni gapirdik. Endi buni yanada boshqa tafsilotlari bo'lsa, Alloh bildirganlarini keyin inshaalloh Yusuf surasining tafsirida gapiramiz. Bu narsani alohida bir qissa qilishlik kerak deganimizning sababi chunki Alloh alohida bir sura ajratgan shu payg'ambarga. Yusuf surasi Qur'onda. Shuning uchun ham alohida bir silsila turkumdagi dars qilinishligiga haqli bo'lardi ham, lekin o'z deyarlik alhamdulillah alohida bir silsila darsligi bo'lib qoldi bu. 19-qissa dars bo'ldi. Keyingi mavzu inshaalloh Musa alayhissalomni qissalaridan boshlanadi. Allohu a'lam.